Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Daccal hususundaki derslerimizi devam edeceğimiz. Daccal yeryüzü boylap insanlarını fitneleştirişliğinde 40 gün güne devamı boladı. Yani 40 gün güne insanlarını fitneye uçuratı büredi. Lekin onu bu 40 günü siz bilan bizi oddiy kunlarimizda bo'lmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Uning bir kuni bir yilga barobar. Ya'ni sizlarda bir yilinglarga barobar. Yana bir kuni sizlarning bir oyingizga barobar. Yana bir kuni esa sizlarning bir haftangizga barobar. Qolgan kunlar esa sizlarning kunlaringizga o'xshaydi. Ya'ni Alloh taolo uning kuniga shunday bir davomiy qiladiki, bomdoddan kun botguncha bo'lgan kuni siz bilan biz sanaydigan bir yilning uzoqligiga barobar bo'ladi. Sahobalar Rasulullohdan bu so'zni eshitganlaridan keyin ibodatga haris bo'lganliklaridan yo Rasululloh, uni bir kuni bizi bir yilimizga barobar bo'ladigan kunda biz bir kunlik namoz o'qiymizmi yoki bir yillik namoz o'qiymizmi deydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "La uqduru lahu qadra." Yo'q dedi. Unga teng namoz o'qiysizlar dedi. Ya'ni bir yillik namoz o'qiysizlar degani. Bu nima degani? Bir yillik namozni bir kunda o'qigan odam jahon namozdan boshini ko'taradimi? Ya'ni uni ro'barosiga chiqmaylar degani. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar sizlar qaysinilar ana shu zamonga ro'baro bo'ladigan bo'lsanglar, uning ro'barosiga chiqmaylar. Uni oldiga chiqmaylar deydi. Hadisdan ma'lum bo'ladiki, oy tutilishi bor, kun tutilishi bor, yoki shunga o'xshagan bir boshqa bir sayyoralarga, boshqa bir planetalarga boriladigan bo'lsa, u yerda namoz o'qishlikni vaqti ana shu vaqtga qarab belgilanadi. Oxirat ilmini o'rganishlikdagi ifodalardan bittasi shu deb aytganlik darslarimizning boshida. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Dajjal haqida aytadi. U Shom va Iroq orasida zohir bo'ladi. O'ngni ham, chapni ham, g'arbni ham, sharqni ham fitnaga to'ldiradi. Ey Allohning bandalari, sobit turinglar. Dajjolga iymon keltirib, unga qattiq ergashganlar yahudlar bo'ladi. Imom Muslim sahihlarda keltirgan hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Dajjolga Isfahon yahudilaridan 70 ming kishi ergashadi. Ularning yelkalarida laffofa deyiladi, ana shu yahudiligini bilib turadigan bir diniy bir kiyimi, bir alomati bo'ladi. Biz tilda bir sharf desak, osonroq tushunsa kerak. Yahudiligini bildirib turadigan ana shunday bir matohi bo'ladi ustida. Yahudilarning mana shu Isfahondan bo'lganlari 70 mingtasi unga birinchilardan bo'lib ergashadilar. Yahudilarning dinlarida Dajjal chiqishida haqida ma'lumotlar bor. Ular uni zohir bo'lishini kutadi. Ularning kitoblarida Damasaya deb nomlanar ekan. Ularning gumonlaricha Dajjal oxir zamonda zohir bo'lib, uni hukmronligi dengiz quruqlikka yetadi. Dajjal bilan daryolar kesib yuradi va bu narsa Alloh tomonidan unga berilgan mo'jiza deb e'tiqod qiladilar. Hamda Dajjalga ergashganliklari uchun Dajjal ularga yer ostida yerdagi hamma hukmronligini yahudlarga qo'liga qaytarib beradi. Ya'ni butun yer yuzining hukmronligini yahudlarning qo'liga qaytarib beradi degan e'tiqod qilishganligi uchun birinchi bo'lib unga ergashadiganlar yahudilar bo'ladi. Bu ularning dinidagi ma'lum narsa. Lekin Iso, Masih Iso alayhissalom kelgan paytda yo'q, bu u Masih emas. U masdiq mutonishgan emas. Vaholanki Iso alayhissalom ham o'zi yahudiy bo'lgan millat. Dajjal Makka va Madina shahridan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqadi. Faqat Makka bilan Madinaga kirmaydi. Imom Buxoriy sahihlarda keltirgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Madinaning atrofida uni himoya qilib turadigan farishtalar bor. Madinaga to'un, ya'ni vabo hamda Dajjal hargiz kira olmaydi. Buxoriydan boshqa keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, Madinaga Dajjal xavfi qo'rquvi kirmaydi. U kunda Madinaning 7 eshigi bo'ladi. Har bir eshigida 2tadan farishta o'tdan bo'lgan qilichini yalang'ilashtirgan holda turadi. Dajjal unga kiraman desa, ular uni qaytarib turadi. Dajjal bu ikki shaharga kirmoqchi bo'lsa, ya'ni Makka bilan Madina shaharlariga kirmoqchi bo'lsa, farishtalar uni qo'llaridagi o'tdan bo'lgan qilichlar bilan qaytaradilar. Farishtalar ularni kirgizmas ekanlar, u bir oyog'ini Sabaha degan joyga qo'yadi. Ya'ni Madinada hech qanday ekin-tikin o'smaydigan Madinaning bir mintaqasi. Bu mintaqani ulamolar hozirgi kundagi Jamiyatul Islomiyaga yaqin bo'lgan bir joy deb atashadi. Bu shunday bir yerki, ekin-tikin hech qanday narsa o'smaydi.
Daccal kere olmazdan, ana şu mintakaya bitti ayağını koygen payette, yer titreydi. Üç ümmete kattık titreydi. Şunda Nabi sallallahu aleyhi ve sellem dediler, Medine'de üç ümmete yer titreydi. Şunda Medine'deki her bitti kafir, peki her bitti münafık, Medine'nin taşlar çıkıp, Daccal yer yaşadı. Yani Peygamberimiz boş hadislerde dediler, Medine, özünün içindeki necasatlarını sürüp çıkaradı. Mana shu Dajjalning kelishi bilan Madinada agar kofirlar bo'lsa yoki munofiqlar bo'ladigan bo'lsa, Dajjalga chiqib ergashib ketadi. Dajjaldan qanday saqlanish mumkin? Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Davud keltirgan hadislarda, sizlardan biroftangiz Dajjal chiqqanini eshitsa, undan qochsin. Unga uning ro'barasida turmanglar. Bir kishi uning oldiga o'zini mo'minman deb boradi-yu, lekin uni fitnaga solib qo'yganligidan, uni shubhaga solib qo'yganligidan Dajjal kofir bo'lib unga ergashib ketib qoladi. Ya'ni mo'minmanda boradi fitnani kattaligidan, imtihonda og'irligidan, shubhani kattaligidan kofir bo'lganligini sezmay qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Imom Muslim keltirgan hadislarda aytadilar, odamlar Dajjaldan qochib tog'larga chiqib ketadilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning boshqa ko'rsatmalarida sizlardan qaysi biringiz Dajjal chiqqan zamonda bo'lsa yoki Dajjalga ro'baro bo'lsa, Kahf surasida boshidagi oyatlarni o'qisin. Ya'ni 1-dan 10-gacha bo'lgan oyatlarda tog'i zolim podshohning zulmidan qochib, toqqa kirib berkingan yigitlar haqidagi qissa ketadi. Bunda shu nima hikmat bor deilsa, ulamolar aytadiki, aynan mana shu oyatni o'qishlikda. Mana shunday bir zolim chiqqan paytda uni tashlab qochib ketishlikka ishora bor. Shuning uchun Kahf surasi o'qilish kerak deb aytadi. Ana shu zolim podshohdan qochib, yosh yigitlar g'orga qarab kirib ketdi, 300 yildan ortiq muddat u yerda uxlashdi. Alloh taolo ularni o'zi saqladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zavrida mana bir ajib qissa keladi Imom Muslim sahihlarida. Qaysi o'rinda Dajjal haqida gapirilsa, mana shu qissa keltiriladi. Hamma sunan kitoblarida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida Sofi ibn Sayyod ismli bir yigit bo'ladi. Yahudilardan bo'lgan bir yahudi yigit bo'ladi, 12 yashar bo'ladi. Rasululloh ana shu Ibn Sayyodni kuzatib, undagi ba'zi bir alomatlarga qarab turib, mana shu Dajjalmikin deb gumon qilardi. Ya'ni ana shu davrda yashagan odamni payg'ambarimiz Dajjal shumikin deb gumoni bo'lardi. Kunlardan birida Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam birgalashib chiqishdi-da, yahudilar yashaydigan tomonga, Madinaning ush tomoniga borishdi. Yahudilarning bog'lardan biriga kirishdi. Umar ibn Xattob hikoya qiladi. Rasululloh xuddi bir narsadan berkinib qo'rqqandek bir daraxtning orqasiga o'tardilar deydi, ozgina turib, yana yugurib-yugurib borib, nanaqa daraxt orqasiga o'tib, ozgina turardi. Go'yo bir narsani poylagandek. Biroq ko'rib qolmasin deb ehtiyot bo'lib turib, daraxt orqasida turadi, yana ozgina turib, yugurib nanaqa daraxt orqasiga boradi. Xullas, ana shu 12 yasharli Sofi ibn Sayyod ismli yigit uxlayotgan daraxtning oldiga yetib boradi. Ya'ni uyg'onib ketmasin degandek, biroq ko'rib qolmasin degandek, Rasululloh mana shunday bir ehtiyotkorlik bilan boradi. U Sofiyning ustiga borganida, Sofi chalqamchasiga yotib olib, osmonga qarab yotib, rasa bir undan har xil ovozlar, g'udrashlar, xurriyalar ovozlarini eshitib turadi ovozlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sekin uning ustiga keladida, uni so'zlariga, undan chiqayotgan ovozlarga diqqat bilan quloq solishni boshlaydi. Go'yoki bir narsani o'qimoqchi bo'lganda diqqat bilan quloq solib turadi. Rasululloh hali hech qancha ustida quloq solib turmasdan turib, ana shu Sofiyni onasi uydan chiqib qoladida, payg'ambarimizni uni bolasining ustida turganligini ko'rib turib, "Ey Sofiy" deydi. "Ustingda Muhammad turibdi, uyg'on" deydi. Deganda hali Sofiy shunday uyg'onadida, shunday bir g'azabdan pishqirib, ovozlari boshqacha bo'lib, payg'ambarimizga bir g'azab bilan qarab turadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, agar uyg'otmay turganida buni Dajjalmi, Dajjal emasmi bilib olardim deydi. Mana shu tamtamanalardan, mana shu ovozlaridan, undan chiqayotgan bir tovushlardan payg'ambarimiz uni kimligini bilmoqchilik bo'lganiga yaqin bo'lib turganda, bilib qolishiga yaqin bo'lganda onasi uyg'otib yubordi. Shunda 12 yashar bola bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rtasida shunday bir suhbat ketyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Ey Sofiy" deydi. "Meni Allohning rasuli ekanimga guvohlik berasanmi?" Sofiy aytadi: "Seni ummiylarning nabiysi ekanligingga guvohlik beraman." 12 yashar bola Rasululloh bilan gaplashyapti. So'ngra Ibn Sayyod payg'ambarimizga: "Ey Muhammad, sen meni Rasululloh ekanligimga guvohlik berasanmi?" dedi. Subhanalloh.
Yani 12 yaşar bala Peygamberimizi yatırken gapını göreyim. Ve alın ki Yahudiler bilerdi de Peygamberimizin hakkı Resulü ekenlikine. Lekin Yahudilerden bulma gelin için iman keltirişime gelmedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem amantu billahi ve rasulih. Amantu billahi ve rasulih dedi. Bunu savalı gel. Allah'a ve onun peygamberliğe iman keltirdim. Allah'a ve onun peygamberliğe iman keltirdim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Safiye karayıp durup Safiye dedi. Men içimde bitti sözde yaşırdım. Bilesen mi şu kaç söz dedi. Safi dikkat kılıp durdu da adduh adduh dedi. Resulullah avazini öçür, ünini öçür. Haddini aşma, avazini öçür dedi. Çöçüp gitti. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldı Türkiye'ye var. Ya Resulullah ne mani yaşırıyordunuz? Ne mani ne kadar kattık keskin cevap verdiniz de gene de men unge deydi. Duhan tutun degen sözde yaşırıyordum deydi. O bana şu duhan degen sözde yarımını düşüngen idi. Peygamberimizi dilinde türgen sözde yarımını düşünce topgen idi. Şimdi Peygamberimiz hali duhan da etmezden durup adduh deyişliği gele şart tohtatıp durup ünini öçür. Haddini aşma dedi. Şimdi onlar ya Resulullah ruhsat verin çofta şekerlasını bunu dedi. Resulullah Umar'a karar ve Umar dedi. Onu tınç koy dedi. Eğer o hakikaten daccal olsa sen hiç ne sakılamıyorsan onu. Eğer daccal olmasa onu öldürgenliğinden senin hiç kendin manfaatı yok dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen Safi İbn-i Sayyad ortası bugün bana şu vakıya bütün Müslüman ortası da takip etti. Hemen Safi İbn-i Sayyad'dan ihtiyat buladığım oldu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem oldu da Umar ibn-i Hattab Allah'a kasem Safi İbn-i Sayyad daccaldır dese Resulullah işlerdiler de indemezdiler. Yani bir acayip kıssa ki Resulullah davrede var bu değil yaptı bu kişi. Safi İbn-i Sayyad bana şimdiki bir peygamberimizle bugün şu işiden ki bana ettik adamlar ondan ihtiyat buladıyan buluştu. Safi keyinçerik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etkenlerden keyin yaşkattıydı, boy buldu, seyir farzan buldu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem daccalın sıfatla geldi de aytardılar. Onu zürriyatı bu miydi? Yani orkasından kaladığın farzantı bu miydi de yanıdı. Tuğumas bu oladı değil yanıdı. İbn-i Sayyad katta buldu, boy buldu, Peygamberimiz onun közünü gılayıp oladı de yanıdı. Közü soppa soğudu. Farzantları köpeğiydi. Resulullah vefatıdan keyin İbn-i Ömer, Abdullah İbn-i Ömer bilen, Abdullah İbn-i Ömer radıyallahu anhu bilen, Safi İbn-i Sayyad, Medine'nin tar köçelerinde şunu tuğunaş gibi kalıştı. İbn-i Ömer şunu da karası, on közü huddu sıkılgen üzümü donasıyla kuru kıyşeyi koyanıdı. Huddu Peygamberimiz daccalda sıfatlar onu on közü gılayıp oladı. Kurugen üzüm donasıyla kurugen kıyşeyken halde oladı. Degendek közü bana şimdi halatı yekip koyanıdı. Şunda İbn-i Ömer körü korkup yetti de İbn-i Sayyad dedi. Kaçan közüm bunu kapıp kaldı seni? O etti bilmiyim ben dedi. İbn-i Ömer'den aldı bir kança bir ashabları bu arada. Közün özünü başında durup, kaçan şunu bir bakan gibi bilmiyorsan mı? Açık giden payıda. Bu İbn-i Sayyad etti ki, eğer dedi, Allah halasın beni bu közümü senin o kolindeki tayağını yokuşat, tayağını üçüyem çürüp koyuşu mümkün dedi. Kolindeki hastayını üçüyem beni közümü çürüşü bu mümkün dedi. Yani de, İbn-i Ömer şunu gazabı çıktı da, gazablanken halde tayağı bile bak. Opası Hafsa binti Ömer'e kelime aytar. Yani Hafsa anamız, Peygamberimiz ayalı, Abdullah ibn-i Ömer'in opası. Şunda Hafsa anamız aytadı ki, Safi bilen demen işin var dedi. Onu tınç koy. Ahir daccal, adamlar da arasında adli yaşar yürüp, bir katlı gazablanken daccal bu keçtiği hakkı da, Peygamberimiz atken sözler eşitmek amısan, gazablantırma onu dedi. Yani unge bugün adamlar da şubhası, unge bugün bir ihtiyatkarlığı yine hem ziyade oldu. Peygamberimiz aytgandek közü daccalda gılay közü yokuşa koyan idi. 12 yaşarı da onu daccalda Peygamberimiz güman kılar idi. Ömer kasam içse Peygamberimiz inlemez idi. Bir kança vakit ötgenden ki bana İmam Müslim'de kilitirdi hadis Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan. Kıssana devamı bundan ama acayip. Daccal kafir bulardı. Safi Müslüman buladı ki. Müslüman buladı. Boy buladı. Serferzan buladı. Hac kılıp hacdan, yani şu hac kervanı bilen bile kaçıp gelirken Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'u aytadı, kervanda bile gelirken biz demal yani tohtadık. Ben özüm yüklerimi düşürdüm, darağını salkını gibi oraya oturdum. Safi ibn-i Sayyad ham hacdan gelirdi biz bile Müslüman halatı da. Yüklerini düşürdü, kelim beni aldım yotur dedi. Lekin yanım yoturken de bir
sovuq deb chiqib ketdi mendan. Ya'ni u odamlar u haqida gapirayotgan yomon gaplarni bir esladimda, haligindan bir vahshatga tushdim deydi. Kelib oldimga o'tirganda, shu meni yonimdan nandiroq qilib olsin degan maqsadda, "Ey Sofi, yuklaringni salqin yopib qo'ysang bo'lmasmidi? Optoda qolsa yaxshi bo'lmaydi" deb o'zidan nari qilmoqchi bo'ldi. U o'rnidan turdi, yuklarni qo'ydi, tuyasini sog'ib, sudan olib kelib Abu Said al-Xudriyga tutyapti. O'zi mendan nari bo'lsin deb qilsa, bu endi sutini olib kelyapti. "Ey Abu Said, bundan ichmaysizmi?" dedi. Desa, "Yo'q" dedi, bahona qilib. "O'zi kun issiq, yana sut ham issiq, ichkim o'zi dedi, uniq qolgan ichkim kelmayapti" dedi. Ibn Sayyod yonimga o'tirib, tushundi nima uchun ichmayotganligini. Aytdiki, "Ey Abu Said, shunday bir holatlar bo'ladiki, arqonni olib daraxtga yetib o'zimni osib qo'ygim keladi. Hayotdan zerikib ketib, o'zimni o'ldirgim kelib ketadi" dedi. "Nimaga?" dedi. "Odamlar men haqimda gapirayotgan gaplarni eshitib turib, yashagim kelmay qoladi hayotda" dedi. "Agar kimdir g'ofil bo'lsa ham, sizlar ansorlar payg'ambarimizni so'zlarini eshitgansizlar u. Dajjolni zurriyoti bo'lmaydi degan. Zurriyoti Madinada qoldi. Dajjolni kofir bo'ladi degan. Men musulmonman. Dajjol Makka bilan Madinaga kira olmaydi degan. Mana Makkada borib hajni qilib Madinaga qaytib kelyapman. Nimaga endi meni dajjol deyishadi odamlar" dedi. Shunda Abu Said al-Xudriy, "Haqiqatan nimaga unadaqa? Payg'ambarimiz bu aytgan alomatlari bittasi ham to'g'ri kelmayapti-yu" dedimda bir noqulay ahvolga tushdim. Dad u Sofi ibn Sayyod so'zini davom ettirayaptiki, "Men dajjol emasman, lekin dajjolni qaydaligini bilaman. Otasini ham taniyman" deganida Abu Said qo'rqib ketdi-da, "Nari bo'lmang, nari bo'l" dedi. "Kuning qurusin" dedi. "Nari bo'l mendan" dedi. Abu Said unga qarab turib, "Ey Sofi" dedi, "agar dajjol bo'lishlik seni xursand qilarmidi agar dajjol bo'lsang" deganda, "agar menga taklif qilinganda dajjol bo'lishlik, men yo'q demas edim" dedi. Mana shu yerda to'xtatamiz buni. Endi Tamim ibn Aws ad-Dariyni qissasini aytamiz. Keyingi hadisimiz Imom Buxoriy sahihlarida keltirilgan Fatima binti Qaysdan rivoyat qilinadi. Tamim ibn Aws ad-Dariy roziyallohu anhu'dan Tamim ad-Dariy nasroniy dinida bo'ladi. Islomga kiradi. Kunlarning birida Fatima binti Qays aytadi, "Madinada as-salatul jamiya, as-salatul jamiya, jamoat namoziga chaqirdi" eshitdikda, shoshilganimizcha payg'ambarimiz masjidiga erkak ayol bordik. Odatda bunday chaqiruv yo bir xatarli ish bo'lsa, bir jihodga chiqishlik kerak bo'lsa chaqirlardi, yoki bir jihoddan o'lja kelgan bo'lsa bo'lib berishlik uchun payg'ambarimiz shunday qilib chaqirardi. Zarur ish bo'lsa chaqirardi. Hamma yig'ilib kelgandan keyin namozni o'qidi deydi. So'ngra payg'ambarimiz turdida kulib turib, "Men sizlarni bir xatarli ish uchun chaqirganim ham yo'q. Endi sizlarga bo'lib beradigan chaqaraqa o'lcham ham yo'q" dedi. "Faqat meni oldimga Tamim ad-Dariy keldi. Islomga kirdi va shunday bir hikoyani aytib berdiki, men sizlarga dajjol haqida aytgan gaplarimga to'liq to'g'ri keladi" deydi. Tamimning qissasi nima edi? Tamim aytadi. Bu Sahih Muslimda keltirilgan. Tamim ad-Dariy aytadi, "Ashoblarimiz bilan tijorat maqsadida kemaga chiqdik. Kemani minib dengizga chiqqanimizda shamol qattiq bo'ldi. Shamol kemamizni dengiz bo'ylab haydab yurdi. Bir oy yurdik, qayoqqa ketayotganimizni bilmasdan. Bir oy dengizda chayqaldik. Oxiri shamol tinchib, bizni kemamizni bir orolga olib chiqib qo'ydi. Orolga tushdik, qayerdaligini bilmaydi bular. Orolga tushib, bir qancha vaqt masofa yurganimizdan keyin junlari shunaqa bir qalinligidan orqasi qadayu oldi qada bilmaydigan bir hayvon ro'baramizga keldi. Haligi hayvonni ko'rganmasmiz. Kimsan, nimasan" deb so'raganimizda odam tili bilan javob berdi. "Men jassosaman" dedi. Ya'ni bu haqida Qur'onda oyat kelgan. Ana shu oxir zamon bo'lganda yerdan bir hayvonni chiqarib qo'yamiz. Odam tili bilan gapiradi. "Allohning oyatlariga iymon keltirmay qo'ydinglar" deydi. "Men jassosaman" dedi. Bu qanaqa joy? Boshqa savol bermoqchi bo'lganda aytdiki, "Ey qavm" dedi, "Ali jassosa. Avo anavi dirda" dedi. "Dirda mana shu ibodat qilinadigan joy aytinlardi. Avo anavi dirda sizlarni xabaringizga mushtoq bo'lib turgan bittasi bor" dedi. Shoshilganimizcha ana shu dirga qarab yugurdik, bu shayton bo'lib qolmasin yana deb. Bordik, ana shu dirga yoki ibodatxonaga kirganimizda umrimizda ko'rmagan nohaqda bir gavdali odamni tizzalari, oyoqlari zanjir bilan baylangan, butun jasadiga zanjir aylangan, o'ratilgan, mana shunday yig'ishtirib qo'yilgan holda bir kishi o'tirardi. Biz unga
E sen nimasan? Kimsan deb so'raganimizda u aytdiki, "Meni holimdan xabardor bo'ldinglar. Endi sizlar holingizdan xabar beringlar. Chunki men sizlarga o'zimni kimligimni aytsam, sizlar kimligingizdan ketib qolsanglar men jila olmayman. Lekin men chiqa keta olmayman. Avval sizlar aytinglar" dedi. Ular nimani so'raysan dedi. Ular aytdi, "Bisan haqida xabar beringlar" dedi. Bisan Falastindagi bir shahar. Bisanda nimas kerak senga? Bisanda, Bison bog'ida xurmolar bormi dedi. Ha, xurmolari bor. Xurmolari serob, odamlar foydalanyapti. Ha. U xurmolar yo'q bo'lishga yaqin bo'ldi dedi. So'ngra Tabariya suvi haqida gapiringlar dedi. Tabariya Urdundagi bir ko'l. Tabariyada suv bormi dedi. Ular ha, bor dedi. Suvi serob, odamlar ichyapti dedi. Suvi yo'q bo'lishiga yaqin qoldi dedi. Menga Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Zag'ar ham mana Falastindagi bir shahar. Zag'ar bulog'i haqida gapiringlar dedi. Nimasi kerak senga u haqida? Nimasini bilmoqchisan deganda, Zag'arda bulog'idan suv chiqyaptimi? Dehqonlar uni suv bilan dehqonchilik qilyaptimi? Ha, suvi serob, dehqonchilik yaxshi bo'lyapti. U bulog'ini suvi ham qurishlikka yaqin bo'ldi dedi. Endi menga ummiylarning, savodsizlarning nabiy haqida xabar beringlar. U nima qildi dedi. Tamim aytadi, biz javob berdik unga. Ha, Makka'dan chiqdi, Madinaga borib, Yasribga borib joylashdi. Yasribga borib joylashdi. Arablar bilan urushdimi deb so'radi bu baylangan. Ha, urushdi. Ularni yengdi, unga itoat qilishdi. Endi sen kimsan dedi. Ya'ni itoat qilgan bo'lsa, o'zlariga yaxshi dedi. U aytdi, "Men Masihman" dedi. Ya'ni Masih Dajjolman dedi. Sofi ibn Sayyod 12 yashar bola hali bu paytda. Rasulullah o'tib ketgandan keyin uning ko'zi qishayib qoldi. Bu payg'ambarimiz tirik davrida Tamim ad-Davri Imom Muslimda keltirilgan bu ma'lumotlar. Men Masihman. Menga chiqishligim uchun izn berishini kutyapman. 40 kun yerda kezaman. Makka va Tibadan boshqa hamma shaharlarni aylanib chiqaman. Bu ikkisiga kirishligimdan qo'lida yalang'ochlangan qilichi bor farishtalar to'sib turadi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam turgan joylarda minbarda titratib turib aytdilarki, "Aytmaganmidim sizlarga? Aytmaganmidim?" dedi. Hammasi tasdiqlashdi. At-Tiba, At-Tiba deb payg'ambarimiz Tiba mana shu Madinada minbarga 3-4 marta urdi. Ya'ni Tamim ibn Avs darida aytgan qissasi, Rasulullohda burun u haqida aytgan qissalari shunday bir-biriga ma'no jihatdan to'g'ri keladi. Lekin tabiiy savol tug'iladi. Qanday qilib bir vaqtda o'zida u payg'ambarimiz oldida yashayotgan bo'lishi mumkin? 12 yashar yosh bolan singari. Yana shu vaqtda o'zida qaysidir bir orolda zanjirband holatda turishi mumkin. Bu siz bilan bizning aqlimiz olmaydigan g'ayb ishlari. Bu ajoyib qudratlar haqida gap ketyapti. Bu Alloh taolo har narsaga qodir zot. Endi Ibn Soyyatni oxirini gapirib qo'yaylik. Sofi ibn Soyyot umrini oxirgi vaqti borganda birorta bolasi qolmasdan o'lib ketdi. Payg'ambarimiz nima deganlar? Birorta uning orqasida zurriyot qolmaydi degandi. To'g'ri keldi. Ko'zi qishaygani to'g'ri keldi. Ummaviylar xalifalik davrida Madina ahli bilan Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafi o'rtasida Harra urushi bo'ldi. Madina ahli bilan billa Sofi ibn Sayyod Hajjojga qarshi urushgani chiqdi va mana shu urushda uni yo'qotib qo'yishdi. Tirigi ham o'ligi ham yo'q bo'ldi. Demak, bu qanday qilib u yoqda ham bu yoqda ham bo'lishi mumkin degan savolga javobimiz shuki, bu Alloh taolaning ilmi degan narsa. Bu narsani biz surishtirib o'tirmaymiz. Inshaalloh Dajjal xususidagi darsimizni ertaga davom ettirgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qiyomatning katta alomatlari xususida olib borayotgan darsimizni davom etamiz. Dajjolni qiladigan ishlaridan yana bittasi u Madinaga kirmoqchi bo'ladi. Madina ahli Dajjolni Madinaning oldiga kelib turganligini ko'rib turadilar. Dajjol va u bilan birga bo'lganlar ham kuzatib turadilar. Mana aytdik, Dajjol keladida bitta oyog'ini ana shu Sabaha degan joyga qo'ygan paytda Madinada yer titraydi. Munofiqlar va fosiqlar, kofirlar Madinani tashlab Dajjol tomonga o'tib ketadilar. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki,
Bir yigit Dajjalni ro'parasiga chiqib boradi. U odamlarning eng yaxshisi yoki yaxshilaridandir dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Dajjalni oldiga kelgan paytda Dajjal unga "Seni Robbing ekanligimga menga guvohlik ber" dedi. Hali yigit "Sen Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizlarga xabar bergan Dajjal ekanligingga guvohlik beraman" dedi. Shunda mana shu holat ana shu davrgacha insonlarga biz o'qiyotgan mana shu ilmlar meros bo'lib yetib borishligiga bir dalil bo'ladi. Dajjal uni fitnaga solib yonidagi kishilarga aytadiki, "Agar men buni hozir o'ldirib, qaytadan tiriltirib bersam, meni sizlarning Robbingiz ekanligimga shubha qilasizlarmi?" dedi. Atrofidagi kofirlar, "Yo'q. Agar sen buni o'ldirib tiriltiradigan bo'lsang, seni Robbingingga shubha qilmaymiz" dedi. Shunda yigitni ushlab turadi, yerga yotkizib urdiradi. Ya'ni kaltaklashadi-da, "Meni Robbim deysan" deganda yigit rad javobini beradi. Shunda Dajjal buyuradi. Yigitni yerga o'tkizib, boshidan arra solib, ikkiga bo'lib tashashadi. Ikkiga bo'lingan jasadini ikki shakliga qo'yib, o'rtasidan Dajjal shunda yurib o'tadi. Yurib o'tadi-da, butun musulmonlar ham bu narsani, kofirlar ham kuzatib turadi. Dajjal bu ikki qismni o'rtasidan o'tib bo'lganidan keyin "Tur o'rningdan" deb buyuradi. Shunda bir ajib bir holat yuz beradiki, ana bu ikkiga bo'lingan qismlar harakatlanib, biri ikkinchisiga yopishib, yigit tirik holatda tikka turadi. Shunda yigitga qarab turib, "Meni Robbim" deb aytdi dedi. Yigit aytadiki, "Seni Dajjal ekanligingga yanada iymonim ziyoda bo'ldi. Ey insonlar, bu bizlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar bergan Dajjaldir. Endi u mendan keyin hech kim o'ldirishga va tiriltirishga qodir bo'lmaydi" dedi. Shunda Dajjal uni o'ldirmoqchi bo'lib qo'lidagi qilich bilan bo'yniga urganida Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Alloh uni bo'ynini misdan qilib qo'yadi." Ya'ni qilichni har qancha urmasin, qilich u yigitni bo'yniga o'tmaydi. Dajjal mana shu joyda nomid bo'ladi, Shomga qaytib ketadi. Mana shu vaqtda qiyomatning eng katta alomatlaridan, ajiblaridan Iso Masih alayhissalomning osmondan tushib kelishligi boshlanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda Iso alayhissalom haqida aytadi. Nasroniylar Isoni yahudiylar o'ldirdi deyishadi. Lekin Iso alayhissalom o'lgan emas. Astagfiru billah, va ma qataluhu va ma salabuhu valakin shubbiha lahum va innal ladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittiba'u dhann va ma qataluhu yaqina. Holbuki ular uni o'ldirganlari ham, osganlari ham yo'q. Faqat ular uchun boshqa birov Isoga o'xshatib qo'yildi xolos. Ya'ni Iso alayhissalomni tutishlik uchun askarlar kelgan paytda Iso alayhissalomni Alloh taolo osmonga ko'targan bo'ladi. Va mana shu 12 ta havorisining ichidan eng yoshi o'zini ixtiyori bilan 3 marta men deb chiqqan paytda Iso alayhissalomning shakliga o'tib qoladi. Mana Iso alayhissalom qissasida eshitganmiz, Iso alayhissalom osmonga ko'tariladigan kunda o'zini 12 ta havorisini oldiga g'usl qilgan holatda chiqadi. Ya'ni chiqqan paytda sochlaridan suv tomchilari tomib turadi. Ularga qarab turib, "Kimlar xolaysizlar? Meni shaklimga o'xshab qolishlikda va meni o'rnimga olib chiqib o'ldirishliklarini." Ana bitta odam "men" desa, menga o'xshab qoladi-da, meni o'rnimga olib chiqib o'ldiradi ular deydi. Shunda mana shu 12 ta kishidan eng yoshi chiqib "men" deydi. "Yo'q" deb o'tkazadi. Kim deb so'raganda, 3 marta so'raganda ham shu yigit turadi. Shunda "ha, sen" deyishligi bilan Iso alayhissalomning shakli unga o'tadi. Iso alayhissalom sahih hadislarda keladi, osmonga ko'tarilib ketganidan keyin askarlar keladi-da, Isoga o'xshagan yigitni olib chiqib ketib, osib o'ldirishadi. Va ular "biz Isoni o'ldirdik, xochga ildik" dedilar. Alloh taolo aytadiki, holbuki ular uni o'ldirganlari ham, osganlari ham yo'q. Faqat ular uchun boshqa birov Isoga o'xshatib qo'yildi xolos. Albatta Iso haqida talashib tortishgan kimsalar, uning o'ldirilgani, o'ldirilmagani haqida shubhada qolganlar, u haqida faqat gumonga boradilar. Xolos, uni o'ldirmaganlari aniqdir. Bal rafa'ahullohu ilayh. Balki Alloh uni o'zining huzuriga ko'targandir. Alloh qudrat va hikmat egasi bo'lgan zot. Hali ham nasroniylarda mana shu gumon bor. Isoni 12 ta havorisi bo'lsa, ular kirgan paytda 12 ta bog'danmi bittasi Isoga aylanib qoldi. Shakl suratiga. Isoning suratiga kirib qoldi. 11 ta qoldi. Agar bu 11 tasi bu haqiqiy Iso bo'lsa, 12-chi havorisi qani deyiladi.
Ya'ni ular insonni aniq o'ldirmaganligiga o'zlari ham ishonadi. Shubhada ekanligini o'zlari ham biladi. Alloh taolo quyidagi oyatda o'ldirgani ham yo'q, qochga ham ilgani yo'q deydi. Iso alayhissalom tirik. Alloh taoloning huzurida. Mana shu alomatlar zohir bo'lgan paytda albatta bu tushadi. Siz bilan bizni e'tiqodimizning bir qismi bu. Bunda shubha ham bo'lmaydi. Alloh taolo Iso haqida aytadi: "Va innahu la'ilmun lis-sa'a." Albatta Iso qiyomat soat haqidagi bilim alomatdir. Bas sizlar u soat haqida hargiz shubha shak qilmangiz. Zuhr surasi 61. oyat. Boshqa oyatda Alloh taolo aytadi: "Va in min ahlil kitobi illa la yu'minanna bihi qabla mautih va yawmal qiyamati yakunu alayhim shahida." Har bir ahli kitob o'limi oldidan unga, ya'ni Isoga albatta iymon keltirur. Qiyomat kunida esa u bularning zarariga guvoh bo'lar. Demak, Iso alayhissalomning tushligi haqida shubha qilib bo'lmaydi. Shubha qilgan odam mana shu oyatlar haqida shubha qilayotgan bo'ladi. Iymondan ajrab qoladi. Iso alayhissalom tushligi haq. Alloh taoloning sarih oyatlari bilan sobit bo'lgan. Dajjal shomga qarab ketdi. Sahih hadislarda keltiriladi, fitna avj olib turgan paytida. Dajjalning fitnasi avj olib turgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Damashqdagi masjidning sharqiy tomonidagi oq minora oldiga Iso ibn Maryam tushadi. Dajjal yer yuzi bo'ylab aylanib yurar ekan. So'ngra musulmonlar, Damashqda qolgan musulmonlar va ba'zi rivoyatlarda mana imomi Mahdi boshchiligidagi musulmonlar Damashqqa to'planib, qo'rg'onlarga berkinib, Dajjalga qarshi urushlikka tayyorgarlik ko'rib turishadi. Dajjal Madinadan qaytib Damashqqa boradi. Ana shu imom Mahdi boshchiligidagi rivoyatlarga ko'ra musulmonlar yashinib turgan qo'rg'onga o'zini askari bilan kelib urushlikka turadi. Musulmonlar tong otganda Dajjal va uni yordamchi bo'lgan yahudiylar bilan jang qilamiz deb tayyorlanib turarkanlar, kechasi takbir aytib qolmadi. Shunda ular shunday qaraganlarida osmondan Iso alayhissalom tushib kelayotganligini ko'rishadi. Nabi sollallohu alayhi vasallam Iso alayhissalom tushligini tasvirlab shunday aytadilar: "Men va Iso oramizda nabiy bo'lmaydi. U albatta tushguvchidir. Uni ko'rsangiz taniysiz. O'rta bo'ylik, oq qizil yuzlik, ikki ko'ylak kiygan holda, boshi ho'l bo'lmasa ham sochlaridan suv tomgandek tushib keladi." Ya'ni daqiq vasf, nozik joylargacha tushuntirib beryapti. Qachon tushadi? Musulmonlar Damashqdagi hollarida. Mana aytdik, hadisda Dajjal bilan birga yahudiylardan 70 mingtasi ergashadi deb aytdik. Bular mana shunday jangga tayyorgarlik ko'rib turgan paytda osmondan tushib keladi. Sahih hadislarda keladi. Ular saf tortib tayyorgarlik ko'rib turgan paytda bomdod namozi vaqtida takbir aytiladi. Ularning imomi eng yaxshisi bo'ladi, mana Mahdi deb aytgan bo'ldik. Qiyomat qoyim bo'lgunicha ummatimdan bir toifasi haqda turib, Iso ibn Maryam tushgunicha jang qiladilar. Ularning imomi tushganidan keyin Isoga "Keling, bizga namozga o'ting" deydi. Ya'ni Iso alayhissalom Damashqdagi katta masjidni sharqiy minorasini oldiga ikkita farishtaning qanotiga qo'lini qo'ygan holatda tushib keladi. Iso alayhissalomga "Imomga o'ting" deganlarida Iso "Yo'q. Siz bir-birlaringizga amirsizlar. Allohning bu ummatga bergan ikromi" deydi. Ya'ni Iso alayhissalom payg'ambar bo'lgan, ruhulloh bo'lgan Iso alayhissalom musulmonlarni imomini orqasidan ma'mun bo'lib namoz o'qiydi. Bu Alloh taolo ummati Muhammadiyaga bergan fazildir. Nabi sollallohu alayhi vasallam Iso haqida aytadilar: "Uning hidi xushbo'y bo'ladi. Uning hidini hidlagan har bir kofir o'ladi. Uning hidi ko'zi yetganchalik masofaga yetib boradi." Dajjal va kofirlar Iso alayhissalomni osmondan tushib kelayotganini ko'rganlarida orqalariga qarab qochib qoladilar. Iso ibn Maryam Dajjalni quvib Lut shahri oldiga borganda yetib boradi. Ba'zi rivoyatlarda Baytul Maqdisdagi Lut degan eshigini oldida deb aytilgan. Allohning dushmani Isoni ko'rishligi bilan xuddi tuz erigandek erishni boshlaydi. Rasululloh aytadilar, agar Iso uni o'ldirmasdan tek qo'yganida erib o'lib ketardi. Lekin Iso nayzani oladida erib bo'guncha uni tanasiga urib qonlar chiqaradi. Mana shu bilan u o'ladi. Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar, so'ngra Iso aytadi: "Alloh o'lmaydi, lekin bu o'ldi." Nima deganida? "Men Allohman" deb da'vo qilar edi bu. So'ngra bu fitna tugagandan keyin
Daccal fitnesini İsa Aleyhisselam nihayesi getirdikten ki, mana şu fitneye uçurup, sabit durgan mu'minlerge robora bolup, bu fitneye uçurgan kişilerinin yüzlerini sileydi, onlarga taskin beradi ve onlarının cenneti ekenligini, cennetteki dereceler hakkında yapıp beradi. Daccal fitnesi sabit durganlarga cennet var. İsa Aleyhisselam yeryüzünü hüküm kılıçdikini özünü kuluyla aladı. İmam-ı Buhari ve Müslim sahihlerde keltirgen hadiste Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem canım kolada bo'lgan zotga qasam ki İsa ibn Maryam sizning huzuringizga adil hakem bo'lib tushadi. Endi qiladigan ishlari. Xochni sindiradi. Ya'ni nasroniylik belgisi tugaydi. Ya'ni krestni yo'q qiladi. To'ng'izni o'ldiradi. Dajjalni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi. Mana shu to'rtta ish İsa aleyhissalom qiladigan ishlar. Ya'ni jizya berib İslam yurtida boshqa dinda yashagan kishilar jizya berib zimmiylar deyiladi. Yashagan, lekin İsa aleyhissalom tushgandan keyin İslomdan boshqa dinni yer yuzida qo'ymaydi deb aytadi. Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Aysobatan min ummati ahrazahumallohu minan nar." Meni ummatimdan ikki toifa bandani, ikki toifa kishini Alloh taolo do'zoxdan saqladi. Ularning birincisi Hindga g'azol qilgan jamoani, ya'ni Muhammad ibn al-Qosim ismli kishi 18 yoshli yigit Hindni birinchi marta fath qilgan amir bo'ladi. Mana shu kishilarni, mana shu Hindga g'azol qilgan kishilarni Alloh taolo jahannamga yuzlarini harom qiladi hamda İsa ibn Maryam bilan Ya'juj Ma'juj qissasida sobit turgan kishilarni Nabiy sollallohu alayhi vasallam. İsa aleyhissalom mana shunday bir ishlarni qilib turgan paytda ana shu qiyomatning yana bir dahshatli alomatlaridan keyingisi zohir bo'ladi. Mana aytganmiz, qiyomatning mayda kichik alomatlarini birini ikkinchisiga bog'liq joyi yo'q. Orada yillar o'tadi, bir ikkinchisi hargiz bog'liq bo'lmaydi. Lekin oxir zamonning katta alomatlari birinchisi zohir bo'lishigi bilan undan keyin payda-pay keyingilari bostirib keladi. Va keyingi kelayotgan fitna birinchisidan ko'ra kattaroq bo'ladi. İsa aleyhissalom mana shu ishlarni qiladi. Xochni sindiradi, Dajjalni o'ldiradi, to'ng'izni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi. Odamlarning orasida yaxshilik ziyoda bo'ladi. Mana shunday bir chiroyli holatda hayot davom etib ketayotgan paytda juda bir xatarli ishlarning biri boshlanadi. İsa aleyhissalomga shunday vahiy keladi. Ularni yengishga hech kimning quvvati yetmaydigan bir qavmni Alloh yuborganligi haqida İsa ibn Maryamga vahiy keladi. Ya'ni shunday bir qavm yuborildi insonlar ustigaki, bularni yengishlikka hech kimning toqati yetmaydi. Bu Ya'juj va Ma'juj bo'ladi. Dajjal vaqtida İsa aleyhissalom keldi. İsa aleyhissalom vaqtida Ya'juj va Ma'juj fitnasi keldi. Alloh taolo İsa aleyhissalomga meni bandalarimni toqqa olib chiqib ket deb buyuradi. Chunki bu shunday fitna bo'ladiki, insonlar ularni ro'parasida turishlikka, jang qilishlikka toqatlari bo'lmaydi. Iso mo'minlarni toqqa chiqib ketishlariga buyurildi, ot chiqib ketadi hamda dengiz to'lqinlaridek Ya'juj Ma'jujdan iborat to'lqinlar bostirib keladi. Imom Ahmad va Nasoiy sunanlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni ummatimdan ikki jamoani Alloh do'zoxdan saqladi. Hindga g'azot qiladigan jamoani hamda Iso ibn Maryam bilan birga bo'ladigan jamoani. Ya'ni mana shu ikkita jamoat jannatligi payg'ambarimiz tomonidan bashorati berildi. So'ngra Ya'juj va Ma'juj yuboriladi. Ular kimlar? Ular odammi yoki bir boshqa toifami? Ular odam. Odam alayhissalom zurriyotidan. Inshaalloh keyingi darsda batafsil ular haqida gaplashgan bo'lamiz. Qur'ondagi Kahf surasida yerni fath qilib egallagan Solih podshoh Zulqarnayn haqida Alloh taolo bayon qilib aytadiki, Hatta iza balagha bayna saddayni wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Zulqarnayn to ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib olgach, u tog'lar ortida biron gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi. Ya'ni dunyoni fath qilib Zulqarnayn ketib borar ekan, ikki tog'ning o'rtasiga o'tgan paytda bir qabilaga ro'baro bo'ldi. Bu qabila mana la yakadu qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Bir sözde anglay olmaydigan qavm. Mufassillar aytadi, bu qavm shunaqa bir ajib bir lug'atda, ajib bir tilda gaplashardiki, Zulqarnayn tushunmadi ularning tilini. O'rtaga tarjimon kerak bo'ldi. Bir tarjimonni olib kelishdi. Zulqarnayn buni tilini tushunmadi. U tarjimonning tilini tushungani yana bitta tarjimon olib kelindi.
Xullas, tarjimonga tarjimon, tarjimonga tarjimon bo'lib o'rtada 30 ta odam tarjimonlik qilgandan keyin Zulqarnayn ana shu qavmni gapini tushundi. La yakaduna yafqahuna qawla. Bir qavmni tilini tushunish uchun bitta tarjimon yetadi. Chunki ma'ruf, mashhur til bo'ladi, bitta perevodchi bo'ladi, ish bitadi. Lekin bu shunaqa bir til, shunaqa bir qabila ediki, 30 ta perevodchi kerak bo'ldi. Ular aytishdi. Qalu ya zulqarnayn inna ya'juj va ma'juj mufsidun fil ard. Fa hal naj'al laka kharjan ala an taj'ala baynana va baynakum sadda. Ular ey Zulqarnayn, shak shubhasiz shu tog'lar ortidan chiquvchi Ya'juj Ma'juj qabilalari yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir. Ya'ni odam mana shu chiqadigan joyi ikkita tog' orasi bo'ladi. Kofir, fojir, qotil bir xalq. O'zlarini yerlaridan shu mintaqaga chiqib kelsalar, odamlarni o'ldirib, nomusiga tegib, yo'llarni to'sib, mol-mulkini talab, hamma yoqqini fasodga to'ldirib, yana o'zlarini yerlariga qaytib ketadilar. Odamlar ulardan bezor bo'lganligidan Zulqarnaynga shikoyat qilishyapti. Ularda chiqadigan joyi bitta joy, mana shu ikkita tog'ning oralig'i. Mana shu joyga biror bir to'siq qilib bersang, senga bir xizmat haqqi beramiz degan. Fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bayna va baynana va baynahum sadda. Biz ey Zulqarnayn, ya'ni qavm aytayapti. Bizlar senga bir miqdor to'lov to'lasak, sen biz bilan ularning o'rtasidan bir sad, bir to'g'on qurib berarmisan? Ya'ni xizmat haqingni beraylik, o'rtaga bir to'g'on qurib ber. Zulqarnayn bu yerlarga nima uchun kelganligini bayon qilib aytadi. Qola, mamakkani fihi robbi xoyr. Zulqarnayn aytdi. Parvardigorim menga ato etgan saltanat sizlar beradigan moli dunyodan yaxshiroqdir. Ya'ni men bu yerga dunyo talab qilganim yo'q. Tavhidni yoyish uchun kelganman. Solih podshoh deyishining sababi mana keyingi oyatlarda. Qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibu adaban nukra. Zulqarnayn aytdilarga. Zolim bo'lgan kimsani albatta azoblaymiz. So'ngra Parvardigoriga qaytarilgach, u zot uni yanada dahshatli azob bilan azoblar. Endi iymon keltirib, yaxshi amallar qilgan zotga kelsak, uning uchun go'zal oqibat, jannat mukofot bo'lar. Biz ham unga ishimizdan oson yengillanib beramiz. Ya'ni bu kishining maqsadi mo'minlarga kofirlarni yengishligida yordam berar edi. Dunyo quvgan, dunyoni fath qilib, o'zini ostiga, qo'l ostiga birlashtirish maqsadi bo'lgan emas bu kishida. Ularni talabiga Zulqarnayn nima deb javob berdi? Qala ma makkanni fihi robbi khayr fa'inuni biquwa aj'al bainakum va bainahum radma. Bas, sizlar menga mol va dunyo bilan emas, balki quvvat bilan yordam beringlar. Men sizlar bilan ularning o'rtasiga bir devor bino qilay. Alloh taolo u kishiga barcha ilmni va quvvat sabablarini bergan edi. Temirmidi, ishlab chiqarishmidi, qandaydir korxonalarmidi, nimaki bo'lsa o'sha davrda Zulqarnaynga berilgan edi. Kuch-quvvatni hamma sababi bor edi. Endi Zulqarnayn mana shu sabablarga yana eng asosiy sababni qo'shgan edi. Allohga bo'lgan tavakkulni. Hech qachon inson quvvatiga, ilmiga, boyligiga, tanish bilishiga suyanmaslik kerak. Bu narsalar faqat sabab, Allohga tavakkul qilish kerak. Zulqarnayn u odamlarga Allohga tavakkul qilishlikni o'rgatdi. Atuni zubaral hadid. Sizlar menga temir parchalarini keltiringlar. Ularda bor bo'lgan hamma temirni mana shu ikkita tog'ning o'rtasiga ikki chekasi yog'och qilib o'rtasiga tashashdi. Mana shu ikkala tog'ni o'rtasi ko'miladigan darajada temir yig'ildi. Sizlar menga temir parchalarini keltiringlar. Tog' temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach, Zulqarnayn bosqonlar bilan dam uringlar dedi. Ya'ni o't yoqinglar dedi. Bas qachon u temir tersaklar qizdirilib, o't qilgach, eritgach dedi. Menga eritilgan mis ham keltiringlar. Uni temir parchalarining ustidan quyurman. Ya'ni ana shu temirni qizitib, eritib, ikkita tog'ning o'rtasini to'sib tashagandan keyin temir bilan ustiga eritilgan misni quydim. Ya'ni yana ham mustahkamroq bo'lishi uchun, yana ham bir chidamli bo'lishi uchun. Famastatou an yadhuruhu va mastatou lahu naqaba. Endi Dajjol, Ya'juj, Ma'jujlar o'sha tog'ning orqasidan chiqib kelishlikda endi ular bu to'siq ustiga chiqishga ham, uni teshib o'tishga ham qodir emaslar. Ana shu qiyomat soati yaqin bo'lib, taqdir qilingan vaqtgacha Ya'juj va Ma'juj qabilalari
şu devamlı teşlikke her günü hareket kıladı. Rivayetlerde keladı. Her günü teşişadı. Az gene teşim açıladı. Deval, değerli ötüp yatadırken halat kekelip, ertege teşip çıkarmız da ke günge kadar ertesi günü damalışıp kayıt bir güce. Allah-u Teala kudretinden devamlı asıl haldeyi kaytarıp koyadı. Rivayetlerde keladı. Her günü kavledi de en teşliğe yakın bugün payette ulanın başlığı kettik. Ertege teşip çıkarmız. Kaytadı. Kayıtıp kese yine deval bayi halatta. Bazı rivayetlerde inşallah da koyarken ahirede. Ertege teşip çıkarmız inşallah da. Şunda ana şu halatta kaladı ve teşip çıkadı ular deydi. Buradalar ular bor. Ular bor. Nabi sallallohu alayhi vasallam zamonlarida bir kishi kelib, ana shu Zulqarnaynning saddini, devorini ko'rganligini aytadi. Ibn Kasirda keltiriladi. Sifatlab ber deganida falon sifatlatganda o'sha saddi Iskandariy bo'ladi deb aytadi. Ana shu Zulqarnaynning urgan devori deb aytadi. Bu bor hali ham kavlashyapti birodarlar. Kunlarda birda Nabi sallallohu alayhi vasallam cho'chib uyg'onib ketarlarda arablarning holiga voy bo'lsin. Zulqarnaynning devori mana shuncha teshildi deb ko'rsatadi. 1400 yil burunga keldi. Hada rahmatum min robbi. Fa idza jaa va'du robbi ja'alahu dakka'a va kana va'du robbi haqqan. Endi devor putdi, ish bitgandan keyin bu Parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir. Mana men qilib qo'ydim. Ya'ni insonda bo'ladi-yu ba'zida bir ish qilib qo'yib turib, deyak haligi men ko'rib qo'yinglar mana deganda ha. Zulqarnayn solih kishi ekanligini ko'ringki, bu Parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir. Endi qachon Parvardigorim Ya'juj va Ma'juj chiqadi deb va'da qilgan vaqt kelganida, ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqin qolganida, o'zi u to'sqinni tep-tekis qilib qo'yur. Parvardigorimning va'dasi haqdir. Allohning va'dasi haq. Bir kun keladi, u to'siq teshiladi, Ya'juj va Ma'juj yer yuziga bostirib chiqib keladi. Ana shu chiqib kelgan kundan nima bo'ladi? وَتَرَكْنَا بَعْضَهُمْ يَوْمَئِذٍ يَمُوجُ فِي بَعْضٍ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَجَمَعْنَاهُمْ جَمْعًا. U kunda qiyomatda odamlarni bir-birlariga aralash-quralash qilib tashladik. Surt chalingach ularning barchalarini to'pladik. Ya'ni Ya'juj Ma'juj chiqqandan keyin ularning adadi shunday ko'p bo'ladiki, xuddi dengizni suvi birini ustidan ikkinchisi oqlab kelgandek, birini ustidan ikkinchisi oqlab to'lqin deb bostirib keladi. Insoniyatni halok qiladi. Yer yuzini to'lalishi o'zlariga hukmronligi oladi. Mana shu paytda Alloh taolaning yana bir mo'jizasi sodir bo'ladi. Inshaalloh bu haqida ertagi bo'ladigan suhbatimizda davom etkazamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana hamma shu yerda o'tiribdi. Nima deb o'tiribdi bu yerda o'tirganlar? Pul deb keldim biroq. Yo'q. Ovqat deb keldimmi biroq? Yo'q. Biror bir dunyoviy bir g'araz, dunyoviy maqsad deb keldimmi biroq? Yo'q. Allohning roziligi deb kelindi. Mana shu qorong'i kechalarda qadam bosib kelgan kishilarga, Allohning masjidiga qadam bosib kelgan kishilarga Nabiy sollallohu alayhi vasallamning shunday bir bashoratlari bor. Qol alayhi vasallam bashiril mashayina fi zulamil layli ila masajidillahi binurit tawammati yawmal qiyama. Qorong'i kechalarda Allohning masjidiga qadam bosib kelgan kishilar uchun qiyomat kunida mukammal nur berishlik bashoratini bering dedi. Modomiki mana shu qorong'i kechalarda masjidga qadam bosib kelishligidan maqsadimiz Allohning roziligi bo'lar ekan, mana shu bashoratni ostiga kiradigan bandalardan qilishni Allohdan so'rab qolamiz. Imom Buxoriy va Muslim sahihlarda keltirgan hadisda Nabi sallallohu alayhi vasallam Ya'juj va Ma'jujlarning qanchalik sanog'i ko'p ekanligini bayon qilib aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisalomni turgizib, "Ey odam, o'zingni zurriyotlaringning orasidan jahannam haqqini ajratib qo'y" deydi. Ya'ni farzandlaringning orasidan do'zax haqqini ajratib qo'y deydi. Sahih hadis. Odam alayhisalom aytadi: "Parvardigora, do'zax haqqi nima?" Alloh taolo javob berdi: "Har 1000tadan 999tasi do'zoxda, bittasi jannatda bo'ladi" dedi. Shu hadis haqida ozgina mulohaza qilib ko'raylik. 999ta odam do'zoxda bo'ladi, bittasi jannatda bo'ladi degani. Bu hadis sahobalarga og'ir keldi. Ular aytishki, "Ya Rasululloh, unda umid qayerda qoladi? Allohning rahmatidan umid qayerda qoladi? Bu omonlikda kim bo'ladi?"
Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, shu vaqtda go'dak qariydi. U kunda emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar va barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holatda ko'rursiz. Holbuki ular o'zlari mast emaslar, lekin Allohning azobi qattiqdir. Va kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ana shu chaqaloq bolani yo'rgaydagi bolani qaritib, chol qilib tashlaydigan qiyomat kuniga iymon keltirmasdan turib, qanday Allohdan qo'rqamiz deysizlar dedi. Bu mana shunday dahshatli kun bo'ladi. Sahobalarga bu so'z og'ir botganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularning qalblariga taskin berib aytdilarki, albatta sizlardan bo'lgan yana ikki toifa ummatlar bor. Ular sizlardan ko'p. Ya'juj va Ma'juj. Ya'ni mana shu 1000 tana ko'proq qismi Ya'juj Ma'jujdan bo'ladi. Inshaalloh ana shular bo'ladi 999 tasi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ular kim bilan birga tursalar, ya'ni qiyomat maydonida kim bilan yonma-yon turadigan bo'lsa, kim bo'lishdan qat'i nazar, albatta Ya'juj Ma'juj ulardan soni bir necha barobar ko'p bo'ladi. Ya'ni ular ham Odam alayhissalom zurriyatidan birodarlar. Ular ham odam. Faqat qayerda ular? Alloh taolo o'zi biladigan ilmi g'aybida. Hatta idza futihat Ya'juj va Ma'juj va hum min kulli hadabin yansilun. Ya'juj va Ma'juj to'g'oni ochilib, ular har bir tepalikdan oqib keladilar. Ana shu Zulqarnayn to'sgan to'g'on yorilgan kunda har qanday devalikdan xuddi dengizni to'lqinlari birini ustidan ikkinchisi oqlab kelgandek shunday ko'p bo'lib keladi ular. Vaqtarabal va'dul haqq. Haq va'da qiyomat yaqin bo'ldi. Ya'juj va Ma'jujning chiqishligi qiyomatning yaqin bo'lganligining eng katta, eng asosiy alomati. Ya'juj va Ma'juj to'sig'i Nabiy sollallohu alayhi vasallam bosh davridan boshlab teshildi va ana shu kundan boshlab kattayapti birodarlar. Buxoriy keltirgan hadisda Zaynab binti Jahsh, bu ayol Nabiy sollallohu alayhi vasallam ayollaridan Ummahatul Mu'minin. Zaynab onamiz aytadi. Kunlarda birida Nabiy sollallohu alayhi vasallam mening oldimga bir qo'rqan bir narsadan cho'chigan holatda kirib keldilar. Ya'ni boshqa rivoyatda cho'chib uyg'onib ketdi uyqusidan deydi. Uyg'onib aytdilarki, yaqinlashib qolgan yomonlikdan arablarning holiga voy bo'lsin. Ya'juj va Ma'juj to'sig'idan mana bunchalik teshildi deb Ibhom va Sabboba barvolarini birlashtirib shunday halqani tuzdi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonida teshilgan mana shu teshik shu kungacha kattayib kelyapti. Zaynab onamiz, ya Rasululloh, oramizda solih kishilar bo'lsa ham halok bo'laramizmi deb so'radi. Shunda Rasululloh ha deb javob berdi. Agar habas ko'payib ketsa, ya'ni habis gunoh ma'siyat ko'payib ketadigan bo'lsa, yaxshilar ham ketaveradi. Faqat qiyomat kunida har bittasi nima niyat yashagan bo'lsa, shu niyatini ustida tiriladi. Ya'juj Ma'juj kim o'zi? Ular ham bizga o'xshagan odammi? Yer ustida yashaydimi? Yo yer ostida yashaydimi? Yo bizga noma'lum bo'lgan bir joyda yashaydimi? Bu haqida ulamolarning fikrlari har xil bo'lgan, lekin hech qaysisi ular falon odamlar deb aniq aytib beradigan dalili yo'q. Faqat payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan Ya'juj Ma'juj haqidagi ma'lumotlar bor xolos. Ularni payg'ambarimiz yuzlari ranglari sariq, yuzlari yalpoq, bo'ylari pakana, adablari ko'p deydi. Hech qaysi olim falon joyda ular falon millatdagi odamni aniq ayta olmaydi. G'ayb ilmi bor ekan, nimaga chiqmadi? Bor ular. Lekin qachon chiqishligi Alloh taolo biladi. Alloh taolo taqdir qilgan kunda chiqadi. Xuddi Dajjolga o'xshaydi. Dajjol ham odamlar ichida odamdaqa yashaydi, jim yuradi, lekin yuboriladigan soat kelgan paytda shunday chiqib keladi Dajjol bo'lib. Mana payg'ambarlarning shajarasi nimada surat qarasanglar, Nuh alayhissalomning 3 ta o'g'li. Som, Xom, Yofis. Shularning ichida ana shu Yofisdan ketgan zurriyotiga turklar, xitoylar va Ya'juj Ma'jujlar deb belgilab qo'yilgan. Ya'ni Ya'juj Ma'juj ham siz bilan bizga o'xshagan Odam alayhissalomning farzandlari. Qayerda ular? Vallohu a'lam. Imom Muslim keltirgan hadislarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Dajjoldan Alloh taolo saqlagan bandalarni Iso alayhissalom yuzlarini silab, ularning jannatdagi darajalari haqida gapirib beradi. Shunda Alloh taolo Isoga vahiy qilib, men ular bilan urushishga hech kimning toqati yetmaydigan bandalarni chiqardim. Meni bandalarimni tog'ga olib chiqib ketdi dedi. Ya'juj va Ma'juj har bir tepalikdan suv dusinga oqib keladi. Yer yuzini egallashadi, tamomiy bo'ysundiradi yerni o'ziga. Hamda Shom tomonga qarab keladi. Mana shu paytda Iso alayhissalom Shomda bo'ladi.
Payg'ambar Iso alayhissalomga tog' qolib chiqib ketdi deyilgan tog' bu ana shu Quddus yaqinidagi tog'larning biri deb aytadi ulamolar. Ya'juj va Ma'jujning soni shu darajada ko'p bo'ladiki, quyidagi hadisga quloq solamiz. Rasul aytadilar, Ya'juj va Ma'jujlar ularning avvalgilari Tabariya ko'lini oldiga keladi, suvni ichib tugatishadi. Oxirgilari o'tib ketyotib qurib qolgan ko'lni ostini ko'rib, ba'zi namlikni ko'rib, ha, ma'da ko'l bo'lgan ekan deb qo'yadi deydi. Ya'ni tasavvur qilingki, ularning adadi qanchalik katta, bitta ko'lni ichib o'tib ketganda hali oxiri tugamagan bo'ladi. Bu ularning sonini katta ekanligiga, adadining katta ekanligiga dalil bo'ladi. Shuning uchun 1000 tadan 999tasi ana shular deb aytilyapti, Alloh a'lam. Ya'juj va Ma'juj kelib, Iso va u bilan birga bo'lgan mu'min kishilarni ana shu tog'da turganlarda qamal qiladi. Qamal shunday bir qattiq bo'ladiki, bu kishilarni oldida yeyishlikka taom qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, ular uchun, ya'ni Iso bilan birga turgan mu'minlar uchun bitta ho'kizning kallasi 100 dinor sof oltindan ko'ra afzal bo'lib qoladi. Ya'ni yegan ish narsa qolmaydi degani. Yegilu ish narsa qolmaydi. Bu balodan nima qutqaradi? Bu balodan kim qutqaradi? Albatta Alloh taologa bo'lgan duo, Alloh taoloning marhamati qutqaradi. Iso va mu'minlar Alloh taologa iltijo qilib duo qiladilar. Bular bu vaqtda mana Ya'juj va Ma'juj yer yuzini tamomiy o'zlariga bo'yinsundirgan bo'ladi. Odamlar yo ularga bo'yinsunganlari qoladi, yoki iymonda turib olgan bo'lsa, kofirlikni bo'yniga olmasa, Ya'juj va Ma'juj ularni qatl qilgan bo'ladi. Ana shu paytda yer yuzida faqat Iso alayhissalom bilan birga bo'lganlar iymonlilar qolgan, hamda Ya'juj Ma'jujlarning oldida qolib iymonini yashirgan kishilardan boshqa hech qanday yer yuzida iymon yo'q. Yer yuzini kufrga to'g'izadi bular. O'zlari kofir bo'lgan xalq deb aytganmiz. Ular yer yuzida ularni ro'parasida turadigan hech bir inson bolasi qolmagandan keyin tug'yonga ketishadi. Ya'ni urushadigan kim qolmadi ularga qarshi. Shunda aytishadiki, yerdagilarni o'ldirdik. Endi osmondagilarni o'ldiramiz. Shunda ulardan bittasi qo'liga nayzani oladida osmonga uloqtiradi. Sahih hadislarda keladi. Nayza uchi qon bo'lgan holda tushadi. Alloh taoloning bir irodasi. Shunda aytishadi, biz Allohni o'ldirdik dedi. Na'uz billah. Shunda ularni qo'lida turib iymonini yashirgan ba'zi bir zaif kishilar kofir bo'lib iymondan qaytib ketishadi. Ya'juj va Ma'juj balosida mana shunday ishlar sodir bo'ladi. Iso va mu'minlar Alloh taologa iltijo qilib duo qiladilar. Mana shu balodan qutqarishligini so'raydi. Alloh taolo ularning duolarini ijobat qiladi. Mana ko'ringlar. Tabiiy savol tug'iladi. Ha, Ya'juj Ma'juj ham biz bilan go'shga o'xshagan, go'shtdan suvdan iborat maxluq ekan. Avtomat bor, tanka bor, kalla keladi-da, raketa bor, bor ana himitsiy bir qandaydir qurollar bor. Shu bilan yo'q qolsa bo'lmaydimi degan savol o'tadi kallalardan. Birodarlar, Alloh a'lam, o'sha davrga borib payg'ambarimiz aytayapti, insonlar qo'rg'onlaridan chiqa olmay qoladi deydi. Alloh a'lam, u davrga borib bu qurollar bo'ladimi? Yoki bir qandaydir bir boshqacha bir zamonlar bo'ladimi? Insonlar hech narsa qila olmay qoladi deyaptimi? Demak, biz uni iymon keltiraveramiz. Bu g'ayb ishlari. Alloh taolo mana shunday hech kimni kuchi yetmayotgan Ya'juj Ma'jujni nima bilan yo'q qiladi? Alloh taolo, qarang, insonlarda hech qaysi kuchi yetmayotgan mana shunday bir quvvatlik son sanog'ini bir hisobi yo'q bo'lgan Ya'juj Ma'jujni arzimagan bu qurt bilan ularni halok qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Iso va mu'minlar duo qilar ekan, Alloh taolo ularning duosini ijobat qilib, Ya'juj Ma'jujning ustiga, bo'yinlariga nag'afni yuboradi. Nag'af ulamolar aytishiga qaraganda, molni yoki otni burnida bo'ladigan mayda qurt bo'lar ekan. Ya'ni har bitta jonivorning ichida qurt bo'ladi. Mana shu burnida yashaydigan qurt Alloh tomonidan ularni bo'yniga yuboriladi. Mana shu zaif maxluq shunday bir kuch qudratli bo'lgan Ya'juj Ma'jujni qirib tashlaydi hammasini. Alloh taolo o'zini qudratini ko'rsatib qo'yaptiki, innahu ala kulli shay'in qodir. Alloh har narsaga qodir zot. Hech qachon inson o'zini quvvatiga, qurol aslahasiga, aqliga, kuch quvvatiga boylik ishani bo'lmaydi. Alloh taologa tavakkul bo'lishlik kerak. Arzimagan, ko'zga ko'rinmaydigan qurt ularni bo'ynidan chiqadi, shu bilan ularni halok qiladi. Ularning bo'yinlariga nag'afni yuboradi. Ya'juj va Ma'jujning hammasi bir kishi o'lganiga bir kunda o'ladi. Iso va mu'minlar tog'ning ustida turib, Ya'juj va Ma'juj ustiga nima kelganligini bilmaydi, lekin nimadir o'zgardi, nimadir tinchlanib qolganini sezib turib, kim bora xavorab keladi ulardan deydi. Shunda bir fidoi kishilardan bittasi tushadi-da, tushib yer yuzida minglagan, balki millionlagan
Ya'cuj va Ma'cujning jussalari yotganligini ko'radi. Chiqib Iso va musulmonlarga bu xursandchilik xabarini yetkazadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Alloh taolo ularning bo'yinlariga nag'afni yuboradi. Ular go'yo bir kishi o'lganda yo'ladilar. So'ngra Nabiyulloh Iso va mo'minlar tog'dan yerga tushadilar. Ya'cuj va Ma'cujni sassiq badbo'y hidlaridan xoli bir qarich ham yer bo'lmaydi. Endi qarang, yer yuzini egallab to'ldirib tashlaganda bir balo edi. Endi o'lganda ham bitta balo. Chunki jussalari yotibdi, ulardan sassiq hid chiqib turibdi. Duo bilan hal bo'lgandi bu mushkila. Iso alayhissalom yana duo qiladi. Parvardigora, mana shu badbo'y hiddan bizni saqlagin. Alloh taolo yana duosini ijobat qilib, bu Ya'juj Ma'jujning jussalarining ustiga bo'yinlari uzun ulkan qushlarni yuboradi. Hadislarda bu qushlarni bo'yni tuyani bo'ynidagi uzun bo'ladi deyiladi. Bu qushlar Ya'juj va Ma'jujlarning jussalarini ko'tarib, Alloh xohlagan joyga olib borib tashabbuh qiladi. Okeanmi, dengizmi, Alloh alam. Chunki hali yer yuzini ham siz bilan biz bilmagan, o'rganmagan joylari ko'p. Xullas Alloh taolo xohlagan joyga olib borib tashaydi, shu bilan Ya'juj Ma'juj tugaydi. Lekin hid qoldi. Yana Iso alayhissalom va mo'minlar duo qiladi. Birodarlar, duo bilan hal bo'layapti hamma yo'q. Insonning qo'lidan hech narsa kelmaydi. Alloh taologa iltijo qilib, mana shu hiddan qutulishligini so'raganlarida Alloh taolo ularning ustiga dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam yomg'irni yuboradi. Bu shunday bir yomg'ir, barakatli yomg'ir bo'ladiki, yer yuzidagi hamma katta kichik uylarga kiradi va yerni yuvib xuddi ko'zgudek toza qilib qo'yadi. Yuvilib top-toza bo'lib qoladi. Go'yo Ya'juj va Ma'juj kelmagandek. Alloh taolo yerni bu balodan qutqaradi. Ya'juj va Ma'jujning qissasining nihoyasi shu. Keyin yana sinovlar keladi. Keyin yana balolar keladi. Lekin mana shu balolar kelguncha bir muncha, bir qancha vaqt xotirjamlik, barakot, tinchlik, omonlik zamoni bo'ladi. Diqqat qilamiz, eshitasi ichingiz erib ketadi bu narsani deyish turib. Bu yomg'ir yoqqandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, so'ngra Alloh taolo yerga o'stirgin deydi. Ya'ni ichingizdagi yaxshiliklarni tashqariga chiqargin deydi. Rasululloh aytadilar, Iso mening ummatimda oldida adil hokim, rostgo'y imom bo'ladi. To'ng'izni so'yadi. Jizyani bekor qiladi. Ya'ni islomdan boshqa dinni qabul qilmaydi. Iso alayhissalom yagona podshoh, yagona hukmron bo'ladi. Islomdan boshqa dinni qoldirmaydi. Yo islomni qabul qiladi yoki qatl qilinadi. Sadaqani tashlab qo'yadi. Ya'ni barakat shunaqa yoyilib ketadiki, sadaqa beradigan odam ko'p, lekin sadaqa oladigan odam umuman qolmaydi. Sadaqa oladigan odam qolmaydi, sadaqani tashlab qo'yadi. Qo'y yoki tuyani haydashga hojat qolmaydi. Birodarlar, ishlash hojat qolmaydi. Alloh taolo baraka berib qo'yganligidan ozgina yegan cho'piga hayvonlar semirib ko'payaveradi. Haydab alohida boqishlikka hojat qolmaydi. Odamlar orasida gina kuduratlar ko'tariladi. Xuddi suv yuvib tashlagan kir ketgandek. Odamlar bir-birlariga xuddi aka-uka bir-birini yaxshi ko'rganda yaxshi ko'radigan munosabat bilan muomala qiladi. Bu qanday zamon ekan? Ko'chaga chiqib turib g'ashis keladigan bir odamni ko'rmaysiz. Kimni ko'rsangiz qalbingizda bir iliqlik bor. Sizni kim ko'rsa tabassum bilan kelib ko'rishadi. Payg'ambarimiz aytganda ha, xos salom emas. Taniganiga ko'rish bor, assalomu alaykum. Tanimagan odamga salom berish yo'q. Gina kudorat qolmaydi. Hatto har bir zahar egasi bo'lgan jonivorni og'zidan zahar olib qo'yiladi. Zaharli hasharotlar ilonlar chaqmaydi. Payg'ambarimiz hadisda davom etadilar, yosh bolalar ilonning og'ziga qo'llarini tiqib o'ynashadi deydi. Bo'yinlariga ilib xuddi bir monchoqni singari o'ynashadi. Zahar olib qo'yiladi. Nima uchun? Adil hokim Iso alayhissalom podshoh bo'lib turibdi. Eslanglar, Umar ibn Abdulaziz 2 yil 4 oy xalifa bo'lib turdi. Adolat qildi. Barakat yer yuziga shunday yog'ilib ketgan edi. Adolat bo'lgan joyda taqvo bo'lgan joyda Alloh taoloning barakati yog'iladi. Agar ahli qishloq dedi Alloh taolo, qishloq ahli taqvo qilib Alloh taolodan qo'rqganida osmondan ham yerdan ham barakani to'kib qo'yardi dedi. Demak, barakani kelishligi taqvoga bog'liq bo'ladi. Allohdan boshqaga ibodat qilinmaydi. Tavhiddan boshqa narsa qolmaydi. Shirk, kufr qolmaydi. Urushlar tugaydi, chunki bitta podshoh, bitta din. Yer ekinlarini Odam alayhissalom zamonidagidek o'stiradi. Odam alayhissalom bo'yi necha metr edi? Odam alayhissalom zamonidagi bir shingil uzum qanaqa bo'lardi? Xuddi shunday bo'ladi deb aytibdi Rasululloh. Hatto bir shingil uzumni olishlikka, bir shingil uzumni olishlikka bir necha kishi ovora bo'ladi. Va mana shu bir necha kishi
bir shingil uzum bilan qorni to'yadi deydi. Bir qancha kishi dedi Rasululloh, bitta onorni ustida jamlanadi va bitta onor 10 ta odam to'g'izadi qornini. Bu qanday barakot, qanday bir omonli hayoti. Gina kudurat yo'q, urush janjal yo'q, zaharli hayvon yo'q, ishlash yo'q, barakotni qarang. Ya'juj ma'juj, Dajjal fitnasidan keyin odamlarga Alloh taolo tinchlik, osoyishtalik, xotirjamlikni mukofot qilib berdi. Fitnadan sobit chiqqan kishilar uchun. Sigir arzimagan baho bo'ladi. Otning narxi bir qancha dirham bo'ladi. Bir dona qo'y 40 kishiga kifoya qiladigan bo'ladi. Ya'ni bir dona bitta qo'ydan sog'ilgan sut 40 ta odamni qornini to'yg'izadigan bo'ladi. Bu qanday bir xotirjamlik? Alloh taoloning qanday bir bandalarga bergan mehribonchiligi? Inna ma'al usri yusra. Inna ba'dal usri yusra. Har bitta mashaqqatdan keyin ham yangi yengillik bor, har bitta mashaqqatdan yonida ham yengillik bor. Shu mushkullardan o'tgan kishilarga Alloh taolosi shunday bir barakotini yog'diradi. Iso alayhissalom mana shu xayriyat ichida yerdagi u kishiga belgilangan muddat 40 yil yashaydi, so'ngra vafot etadi. Iso alayhissalom o'lim sharbatini totgan emas. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tirik jon borki o'lim sharbatini totadi degan Alloh taolo. Iso hali o'lmagan. Vassalamu alayya yawma wulidtu va yawma amutu va yawma ub'atsu hayya. Iso alayhissalom tili bilan Alloh taolo aytadi. Iso aytadi: "Menga tug'ilgan kunimda ham, vafot bo'ladigan kunimda ham, qayta tiriladigan kunimda ham tinchlik, omonlik bo'lar." Ya'ni o'ladigan kunimda muzore sig'asida, kelajak sig'asida gapirilyapti. Iso alayhissalom o'lgani yo'q, tushadi, 40 yil yashaydi, so'ng o'ladi. Uning janozasini musulmonlar o'qiydi. Uni yashagan davrida, Iso alayhissalom yashagan davrida nasroniylik nihoyasiga yetadi. Iso alayhissalom nasroniy ibodatini qilmaydi. Nasroniy urf-odatini qilmaydi. U kishining namozi islom, ibodati islom, hukmi shariat islomiyya bo'ladi. Islomdan boshqa din qolmaydi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu kunlarida birida Tavrotdan bir sahifani Umar ibn Xattob ushlab o'qib turgan bo'ladi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday bir ranglari o'zgarib ketib, "Ey Xattobning bolasi, meni risolatimda yana shubhang bormi?" deydi. "Allohga qasam, shu sahifani egasi bo'lgan Muso ibn Imron tirik bo'lganida menga ergashishdan boshqa ishi bo'lmasdi" deydi. Ya'ni islomdan boshqa, agar Iso alayhissalom kelar ekan, Muhammad alayhissalomga ergashgan atbolardan bo'ladi xolos. Imom Muslimda keltiriladi, Iso alayhissalom Baytul Atiqni ziyorat qiladi. Hadislarda keladi, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Iso ibn Maryam haj va umra qilgan holida Allohni ulug'laydi. Bizni hajimizni ado qiladi, bizni umramizni ado qiladi. Musulmon bo'lib payg'ambarimizga ummat bo'ladi. Iso alayhissalom vafot etdi. Dajjal, Ya'juj Ma'juj, Iso alayhissalom tushligi shu fitnalardan keyin bir qancha vaqt xotirjamlik hukm suradi. Ya'ni Alloh taolay aytayapti, "Ey odamlar, nima kerak yana sizlarga? Menga iymon keltirishliklar uchun, oxiratga tayyorgarlik uchun yana nima qilib beray?" degan savolni beryapti. Lekin insonlar keyin yana kufrga qaytadi. Mana shuncha ishni ko'rib turib, hali esdan chiqarmagan avlod yana aynishlikni boshlaydi. Yana odamlar bid'atga qaytadi. Shayton yangitdan ishini boshlaydi. Kufr yana zohir bo'ladi. Fasod avvaldan tarqaydi. Insoniyatni yana hayoti boshidan boshlanadi, toza bo'ladi. Xuddi Odam alayhissalom davrida boshlangandek. Odam alayhissalom tushganda yerda shirk bo'lmagan. 1000 yilgacha tavhidda bo'lgan odamlar. Endi bu safarga shirkka qaytish odamlarda avvalgidan ko'ra tezroq bo'ldi. Vaholanki, kecha yaqinda bo'lib o'tgan fitnalardan xabardor xalq hali esdan chiqarmagan edi, lekin kufrga qaytishadi. Bashariyat bo'lib o'tgan alomatlardan keyin yana nimani ko'rishni xohlaydi? Dajjal, Ya'juj Ma'juj, Iso bu alomatlar zohir bo'lganiga hech qancha vaqt o'tmay turib, yana insonlar kufrga qaytadi. Qisqa muddat davom etgan iymonli hayotdan keyin insonlar yana kufrga botadilar. Mu'minlar ozayib, kofirlar ko'payib ketadi. Shu vaqtda tavbalarni yo'lini to'sadigan buyuk alomatlar boshlanadi. Endi buni buyog'ida yashagan odamlar agar shungacha iymon keltirib, savobli avval qilmagan bo'lsa, endi dabbani chiqishi boshlandi. Yerdan hayvon chiqib turib, Allohning oyatlariga iymon keltirmayapti deb dabbadan keyingilar iymon keltirsa qabul qilinmaydi. Yerda mana shu hayvon chiqquchi iymonli bo'lganlarda dabba iymonlilar deydi, undan keyinlarning iymoni ham qabul qilinmaydi, tavbasi ham qabul qilinmaydi. Qiyomatning soati kirganligini bildiradigan alomatlarning birinchisi bu yerdan insonlarda til bilan gapiradigan hayvonning chiqishligi. Inshaalloh bu to'g'rida
ertaga suhbat qilamiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assolatu vassalamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Nihoyani e'lon qiluvchi hamda tavbalarni to'zguvchi eng buyuk alomatlar boshlanadi. Hadislarda mana keltirildi, oxir zamon alomatlari ikki qismga bo'lindi. Katta alomatlar, kichik alomatlar. Kichik alomatlar ham o'z navbatida ikkiga bo'linadi. Bu qiyomat soatini yaqin qolganligini bildiradigan alomatlar hamda qiyomat soatini boshlanishligini bildiradigan alomatlar. Inshaalloh qiyomat soatini boshlashligini bildiradigan alomatlardan bugun o'qigan bo'lamiz. Qiyomat soatini kirganini bildiradigan alomatlardan bu kunni botishi va yer ostidan dabba hayvonni chiqishligi. Bularning qaysinisi birinchi bo'ladi degan savolga ulamolar har xil javob beradi. Lekin shubhasiz qaysinisi birinchi chiqishidan qat'i nazar, ikkinchisi tezlik bilan orqasidan voqea bo'ladi. Ba'zi ulamolarning so'zlariga qaraganda, avval yerdan ana shu dabba chiqishligi birinchi bo'ladi. Astag'fir billah. Va idza waqa'al qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ard tukallimuhum annan-nasa kanu biayatina la yuqinun. Qachon kofirlarning ustiga so'z azob tushganida, ya'ni qiyomat yaqinlashib qolganida, biz ular uchun yerdan bir jonivor chiqaramiz. U odamlarga bizning oyatlarimizga ishonmaydigan bo'lib qolganlar haqida so'zlar. Ya'ni Imom Muslim sahihlarda keltirgan hadisda aytiladi, uning ismi Jassosa bo'ladi. Mana Dajjolning qissasini gaplashganimizda Tamim ibn Dari orolga borib, ana shu hayvonni ko'rganligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytib bergan. Juni qalin va nihoyatda uzun bo'ladi bu hayvonning. Juni shunday bir qalin uzun bo'ladiki, bu hayvonni oldi qadayu orqasi qad ajratib bo'lmaydi. Lekin bu hayvonni boshqa hayvonlardan farqli joyi, u boshqa hayvonlarga o'xshab ota-onadan tug'ilmaydi. Ya'ni bir danaga yerdan chiqariladi, yaratiladi. Bu xuddi Solih alayhissalomning tuyasiga o'xshaydi. Mana Solih alayhissalomning tuyasini otasi ham onasi yo'q, toshdan bir lahzada Alloh taolaning hukmi bilan yaralgandek, bu jassosa ham ota-onasiz dunyoga keladi. Bu dabba Alloh taolaning mo'jizasidir. Alloh taolo unga insonlar bilan gaplashlik qudratini beradi. Odamlar bilan so'zlashadi. Odamlar esa uni so'zlarini tushunadilar. Mana ba'zi bir sahih bo'lmagan rivoyatlarda keladi, dabba odamlarni xatm qiladi deydi. Ya'ni xatm qiladi degani, dabba chiqqan davrda mu'min bo'lganlar mu'min deyiladi, undan keyin iymon keltirganlarning iymoni qabul qilinmaydi deyiladi. Ya'ni dabbani chiqishligi bo'ldi. Endi buni bu yog'iga iymon keltirdimi, tavba qildimi, birortasi qabul bo'lmaydi. Shu kungacha iymon keltirgan bo'lsa va mana shu iymoni bilan savobli amallarni qilgan bo'lsa, shu iymoniga insonga asqatadi. Sahihda Imom Ahmad sahihlarda keltiriladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Dabba chiqadi. Dabba degani hayvon degani. Va ularni xatm qiladi. So'ngra odamlar bir qancha vaqt yashaydilar. Bir necha avlod almashadi. Ya'ni dabba chiqib odamlarni mu'minini mu'min, kofirni kofir deb hukm qilib bo'lgandan keyin darro qiyomat bo'lib ketmaydi. Bir muddat odamlar yashaydi. Yana shu mana shu Iso alayhissalom zamonida yashab, mo'jizalarni ko'rib, keyin tirik qolib, yana kufrga qaytib ketganlar ustida dabba chiqib turib, kofirni kofir, mu'minini mu'min deydi. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi, ana shu davrlarda bir odam bir jonlovni sotib olsa, kimdan oldingiz buni desa, haliga dabba xatm qilgan odamlardan bittasini sotib oldim deydi. Ya'ni u keyingi avloddagi odamki sotib olgan odamni ana shu dabba xatm qilgan kishilardan ekanligini aytib o'tadi. Yana bir avlod yashaydi, Iso davridan keyingi vaqtni ko'rgan odamlar. Dabba chiqqandan keyin yoki kun mag'ribidan chiqqandan keyin tavba eshiklari yopiladi. Dabba chiqadimi? Qaytarib aytamiz. Kun mag'ribidan birinchi bo'lib chiqadimi? Vallohu alam. Lekin ikkalasi birin-ketin bo'ladigan narsa. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, Imom Buxoriy va Muslim sahihlarda keltiriladi, aytadilar, kun o'zining botishidan chiqmagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Odamlar
künni maşriqdan chiqishini kutib turgan paytlarida kun bir daniga mag'ribdan chiqib qoladi. Tong otib bu yerdan chiqishligini kutgan paytda kun bu yerdan chiqib ketadi. Va aksincha mashriqqa qarab botadi. Bu holat 3 kun davom etadi. 3 kun mag'ribdan kun chiqib, teskari bo'lib mag'ribga mashriqqa qarab botib boradi. 3 kun. 3 kun o'tgandan keyin yana asl holatga aylanadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu kun kishi agar iymon keltirib, iymonida savobli amallarni kasb qilib olmagan bo'lsa, kishining iymoni unga foyda bermaydigan kun. Shu kungacha iymon amal qilib qolding, qilib olding. Shu kungacha iymonlimiding, iymon esa endi buni yo'g'iga tavbaga ham qabul bo'lmaydi, iymoniga ham qabul bo'lmaydi. Ya'ni banda savobli amallarni qilib olmagan bo'lsa, uni bosqatmaydi. Ikki holatda tavba qabul bo'lmaydi. O'lim kiydi kelib, g'arg'ara shu yerga tiqilgan paytda, ikkinchisi kun mag'ribdan chiqqan paytda. Mana aytdik, kun mag'ribidan chiqqandan keyin insonlar bir muddat yana yashashadi. Tavba eshiklari yopilib qolgan holatda. Shunda Alloh taolo shunday kunlarning birida insoniyatni yer yuzidagi hayot muddati tugaganligiga bir alomatlarini ko'rsata boshlaydi. Bir mulohaza qilib ko'raylik-da. Mana bugungi kun tugadi. Shom bo'ldi, keyingi kun kirdi. Endi insoniyat hayotini tugashligini tasavvur qiling. Alloh saqlasin, o'sha davrda yashayotgan odamlarning ahvoli nima bo'ladi? Ya'ni hayot tugaydi, ertaga pulni ham keragi yo'q. Ibodati ham keragi yo'q. Hamma qabrga kirib ketadi. Mana shu holatni tasavvur qilaylik. Bu hammamizning peshonamizda bor. O'lim soati peshonamizga kelganda qiyomatda kichkinasi boshlandi deb aytamiz. Pulingiz ham qoladi, mashinangiz ham qoladi, uyingiz ham qoladi. Belgi bo'ladigan oxirgi alomat shuki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi, Alloh taolo Yamandan bir shabadan yuboradi. Boshqa rivoyatlarda Shomdan shabada chiqadi, Yamanga borib Yamandan dunyo bo'lib tarqaydi. Bu rahmat shabadasi. Bu shabada ipakdan ko'ra mayinroq. U odamlarning uylariga, maskanlariga kiradi. Agar hatto insonlar tog'ni ichidagi g'orlarga, g'orni jigarigacha kirib ketgan bo'lsa ham bu shabada albatta yetib boradi. Nimaga g'orgacha deyilyapti? Chunki g'or odatda tupi bo'lganligi uchun oxiri u shabadani chiqib ketadigan joy yo'ligidan havo kirmaydi degan. Lekin bu shunday shabada bo'ladiki, odamlarda hammasini bir qator silab o'tadi. Har bir odam bolasi yetib boradi. Bu shabadan ishi nima edi? Bu ajib ish qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qalbida zarracha iymoni bor kishini mana shu shabada qo'ltiqlarini silab o'tib, uni jonini oladi deydi. Ya'ni oxiriga qalbida zarracha iymoni bor odam mana shu shabada bilan joni olingandan keyin yer yuzida Alloh taolaning vahdoniyatini isbotlaydigan birorta odam bolasi qolmaydi. Shu kuni yer yuzi inson bolasiga harom bo'ladi. Ya'ni mana shu kalima go'ylar borki, hayot davom etyapti. Yerda faqat kofirlar qoladi dedi Rasululloh. Yerda Alloh taolaning zikri to'xtaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, yer yuzida Alloh deyilmay qo'ymagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi. Ya'ni odamlar qoladi, birortasi Alloh demaydigan bo'lib qoladi. Qiyomat faqat mana shu holatdagina qoyim bo'ladi. Imom Muslimda keltiriladi, insonlar mana shunday holda turar ekanlar, Alloh taolo ularning ustlariga pokiza shabadan yuboradi. U odamlarni qo'ltiqlaridan o'tib, har bir mo'minning jonini oladi. Odamlarni yomonlarigina qoladi. Yerda fasod boshlanadi. Zino ko'chalarda oshkor bo'ladi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu davrga borganda zino shunday avj oladiki, bir-birlariga xuddi eshak bir-biriga sakragandek sakraydigan bo'ladi. Yo'lni ustida zino qiladigan bo'lib qoladi. Ana shu davrda dedi Rasululloh, ularning ichidagi eng yaxshi odam kim bo'ladi desa, shu chekaroq o'tib olsanglar yaxshi bo'lardi degan odam ularning ichidagi eng afzali bo'ladi dedi. Ya'ni bu gunoh buni qilmanglar emas, chekiga o'tib qilinglar shuni. Shuni gapirgan odam yaxshi odam bo'ladi deyilmayapti. Nauzu billoh. Imom Buxoriyda keltiriladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, birin-ketin solih kishilar ketadi. Xuddi arpani yoki xurmoni chiqindilari chiqib ajrab qolgandek odamlarning ablahlari yana qoladi. Alloh taolo ularni parvosiga olmaydi. Islom dedi Rasululloh, xuddi kiyimning rangi o'chib yo'q bo'lib ketgandek islom yo'q bo'lib ketadi. Namoz, roza, qurbonlik nimaligini odamlar bilmay qo'yadi. Qur'ondan birorta bir kalima qolmaydi. Ya'ni Qur'on bor paytda qiyomat qoyim bo'lmaydi degani. Qur'on yo'q bo'lib ketadi. O'sha davrda yashaydigan oqsoqollar qanaqa odamlar bo'ladi? Ya'ni iymonni qabul qilsa ham qabul bo'lmaydigan davrda yashaydiganlar kim bo'ladi? Ana shu bir fojir, fosiq bo'lgan kimsalarni oqsoqollar aytadiki, otalarimiz la ilaha illalloh derdi. Biz ham aytib qo'yamiz shuni. Dinida la ilaha illalloh deb aytib qo'yadi, lekin ma'nosini tushunmaydi ular. Demak, mushriklar ham
Nabi sallallohu alayhi vasallam zamonlarida osmon yerni kim yaratgan desa Alloh deyshgan. Sizlarni kim tiriltirib o'ltiradi desa Alloh degan. Rizqingizni kim beradi desa Alloh degan, lekin ibodatda unga shirk keltirishgan. Shuning uchun ular Allohni tanoganligi ularni mu'min qilib qo'ymadi. Xuddi shunday hozirgi kunda ham tiriltiradi, o'ldiradi, rizqimizni Alloh beradi deb turib, faqat Alloh uchun qilinadigan ishlarda boshqalarni ham sherik qilib ajratib qo'ydigan bo'lsak, biz ham shirk keltirib qo'ygan bo'lamiz. Buni ko'rinishlari ko'p. Palonchi oppoq otasiga atab qo'y so'yadi. Palonchi avliyoga atab toqab chiqib qo'y so'yadi va hokazolar. Alloh uchun qilinadigan ish boshqalar uchun qilinadigan bo'lsa, bu shirk deyiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat odamlarning eng yomonlarining ustiga qoyim bo'ladi. Bugun qiyomatning oxirgi alomatini tugatamiz, birodarlar. Ertagi darsda inshaalloh qiyomatning boshlanishini boshlaymiz. Surdi chalishidan boshlanadi. Rasululloh aytadilar, qiyomat odamlarning eng yomonlarining ustiga qoyim bo'ladi. Bu odamlar butlarga sig'inadi. Rasululloh boshqa hadislarda aytadilar, boshqa hadislarida odamlarning yomonlari qoladi. Ular qushda yengiltek, yosh bolalar singari aqldek, tentek, ma'rufni munkarni bilmaydigan bo'ladi. Shayton kelib ularga, "Meni gapimga quloq solmaysizlarmi?" dedi. "A nima deb yurasan?" desa, "Butlarga ibodat qilinglar" dedi. Mana qaranglar, shayton qachon kelib ularga buyuryapti? Ilm ko'tarilganda, Qur'on ko'tarilganda, islom ko'tarilganda. Qaysi bir xalq ichida ilmli odamlari bo'lmasa-kan, shayton juda chiroyli so'zlar bilan, juda chiroyli bir shiorlar bilan odamlarda shirkka olib ketadi. Nuh alayhissalom davridan shirk boshlangan deyiladigan bo'lsa, ana shu Nuh alayhissalom bilan Odam alayhissalom o'rtasida 1000 yil deilsa, 1000 yilgacha shirk bo'lgan emas. Ana shu 5 ta odam, solih kishilarni o'tib ketganlaridan keyin Allohning diniga da'vat qiladigan solih kishilar o'tib ketgandan keyin, ularni bergan darslardan xabardor qavm tugagandan keyin yangi ilmdan johil bo'lgan bir avlod paydo bo'ldi. Shayton kelib turib, ularni sekinlik bilan, "Bu ota bobolaringlar yaxshi odamlar bo'lgan, kelinglar, ma bittasini nomi bilan ma toshni atab qo'yaylik. Palonchini devasi Yaudni, Yavuzni yoki Vudni, Nasrni bir devaligi deylik. Shu devalikni ko'rganimizda eslab yuramiz gaplarini." Xo'p, shunaqada nomlashdi. Keyingi kelgan avlod yana johilmi? Ota bobolaringlar bilasizlarmi nimaga bu yer to'planardi? Bunga ibodat qilardi-da, ibodatga kirgizib yubordi. Shayton odamlarda orasida ilmli odamlar qolmagandan keyin osonlik bilan adashib ketadi. Muslimdan rivoyat qilinadi, Imom Muslimdan Oysha roziyallohu anha aytadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedi, dedilar. Lot va Uzzoga yana yangitdan sig'inilmagunicha kun tugamaydi. Zul Xulaysaga ham ibodat qilinadi. Lot bilan Uzzo mana bilamiz, Quraysh mushriklari sig'inadigan eng katta butlar edi. O'z payg'ambarini hidoyat va haq din bilan, garchi mushriklar istamasalarda, barcha dinlarga g'olib qilishni yuborgan zotdir. Axir bo'ldi-yu, islom g'olib bo'ldi-yu, Lot, Manot, Uzzolar ketdi-yu xuballar. Yana qaytadimi bular dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, bu narsa Alloh taolo xohlaganicha davom etadi tavhid. So'ngra Alloh taolo pokiza shabadan yuboradi, u bilan qalbida zarracha iymoni bor odamlarni jonini oladi. Keyin yana odamlar qaytadan Lut bilan, Lot bilan Manotga, Uzzoga sig'inishlikni boshlaydi. Qiyomatning alomatlarining oxirlaridan Ka'batulloh buziladi. Imom Ahmad sahihlarda keltiriladi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Men ularni ko'rib turgandekman. Qora, o'zlari qora, habash bo'lgan, oyoqlari qiyshiq habashlar Ka'bani toshlarini birin-ketin tushirib buzayotganligini ko'rib turganman. Ko'rib turgandekman deydi. Ya'ni Ka'batulloh qolmaydi. Ana shu iymon, islom, din, Qur'on, namoz, sadaqa, amru ma'ruf, nahy munkar qolmagandan keyin Ka'bani hurmati ham ketadi. Ya'ni bo'ylari kichkina, oyoqlari qiyshiq, qora habashlar Ka'bani toshlarini bitta-bitta tushirib buzayotganligini ko'rib turibman dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ka'ba qolmaydi. Qur'on qolmaydi. Namoz, roza, sadaqa qolmaydi. Amru ma'ruf, nahy munkar qolmaydi. Fasod tarqaydi. Zino oshkor bo'ladi. Odamlar shu holatda qoladi. Bashariyat tufayli yer fasodga to'ladi. Shunda qiyomatning surat cholinishligidan avvalgi qolgan oxirgi bitta alomat boshlanadi. Bu oxirgisi. Ka'bani buzilishligi oxirgidan burungisi. Endi oxirgi alomat nima? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Hazramotdan bir olov chiqadi. Boshqa hadislarda Adandan deyilgan ekan. Adan degan joydan.
Qiyomatdan avval odamlar hammasi biriga to'planadi. Kimlar? Odamlarning yomonlari. Mana shu o't chiqib insonlarning hammasini shomga qarab surib boradi. Xuddi suv odamlarni surib ketgandek, olov odamlarni haydab ketadi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, agar o'sha o't chiqqan paytda biz bo'lsak nima qilamiz?" deydi. Alloh saqlasin. U davrda iymonli odam qolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, "Shomga boringlar" dedi. Odamlar o't chiqqanda shomga yig'iladi. Imom Buxoriy sahihlarida keltiriladi. Odamlar uch yo'lga yig'iladilar. Qo'rqqan holatda, umid qilgan holatda, ya'ni o'zi ixtiyori bilan o'tdan qochib ham yuradi, yo majbur o't quvganlar ham yuradi. Ikki kishi bir otda ketadi. Biri minadi, biri piyoda ketadi, almashadi. Uch kishi bir otda ketadi. Bittasi minadi, ikkitasi piyoda ketadi. Mino degan narsa yo'qligidan to'rttasi bitta otda ketadi, o'ntasi bitta otda ketadi. Chunki mino degan narsa borki, minib almashib o'tdan qochib ketadi. Olov shomga qarab haydab boradi. Shunday bir ajib holat bo'ladiki, bu o'tni xususiyati shu bo'ladi. Imom Buxoriyda keltirilgan bu hadis, Rasululloh aytadilar, ular, ya'ni o'tdan qochayotganlar, to'xtagan joyda o't ham to'xtaydi. Yurib charchashdimi, damalgisi keldimi, o'tirib damalsa o't ham to'xtab turadi. Yursa orqasidan surib yuradi. Charchadimi, o'tirdimi, o't to'xtaydi. Buxoriydan bu hadis. Endi kechqurun to'xtab, tunash kerak bo'lsa o't to'xtaydi, o'chib turadi, yoki pasayib turadi. Yotib uxlab, ertaman turib harakat qilganda o't uyg'onadi, yana haydaydi bo'ladi. Odamlarni hammasini shomga yig'ib keladi. Demak, qiyomat qoyim bo'lishidan burun odamlar bir joyga to'planadi. Odamlarning yomoni bir joyga to'planadi. Imom Buxoriy va Muslimda keltiriladi. Ularga sodir bo'ladigan narsani bayon qilib Rasululloh aytadilar. Madinani ham odamlar tark qiladi. Madinada ham odamlarning yomoni qoladi. Madinani yaxshi holatda, hech bir buzilmagan, uylari butun bo'lgan holatda hayvonlarga, jonivorlarga, qushlarga tashlab, xoli holatda tashlab chiqib ketadilar. Oxirgi bo'lib to'planadigan ikkita odam muzoynalik cho'pon bo'ladi. Ular qo'ylarni haydab Madinaga qarab kirib kelsa, Madinada hayvonlar qolgan bo'ladi. Uni xoli ekanini ko'radilar, hayron bo'ladi. Bu ikkisi ham o'tdan qochib, shomga qarab yurib borayotganda, saniyatul vadoga yetganda qiyomat qoyim bo'ladi. Sur cholinadi, ikkalasi ham o'lik holda yuzi bilan yerga qiladi. Mana shu ko'rinishda qiyomat qoyim bo'ladi. Oralarda na islom, na Qur'on, na namoz va na roza bo'lmagan va bir yerga jamlanadigan odamlarni, yomon odamlarning ustida qiyomat qoyim bo'ladi. Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar Abi Said al-Hudriydan va kayfa an'am va sohibul qarn qad iltaqama al-qarn va hana jabhatahu va asgha samahu yantaziru an yumara an yafiha lahu va yanfikh. Qanaqa qilib rohatlanadi dedi Rasululloh. Qanday qilib rohatlanib yashaydi? Axir ana shu surni choladigan Isrofil og'ziga surni qo'yib turibdi. Peshonasini arshga qaratib quloq tutib turibdi. Buyurilishini kutyapti. Buyurilishiga choladi dedi. Qanday yashashim mumkin bundan keyin xotirjam dedi Rasululloh. Sahobalar, "Ya Rasululloh, biz nima deylik unda?" desa, "Hasbunalloh va ni'mal vakil" dedilar. Bizning hisobimiz Alloh taoloning qo'lida. Qiyomat qoyim bo'ladigan kun juma kuni bo'ladi. Imom Muslim rivoyatlarida Rasululloh aytadilar, quyosh chiqqan kunlarning eng yaxshisi jumadir. Bu kunda odam yaralgan, shu kunda jannatga kirgizilgan, shu kunda jannatdan chiqarilgan, qiyomat kuni ham juma kuni bo'ladi. Juma kuni bo'lsa, sur cholinishlikka hukm qilinadi. Inshaalloh keyingi darsimizda sur cholinishligida sodir bo'ladigan ishlarni gaplashgan bo'lamiz. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى آدم عليه السلام جمعة günü yarattı جمعة günü de cennetke kirgizdi جمعة günü de cennetten çıkardı ve kıyamet günü hem جمعة günü de sadır buladı الله تعالى takdir kılgan günde Juma kuni kelgan paytda, Alloh taolo taqdir qilgan juma kuniga kelgan paytda Isrofil alayhissalomga og'ziga surni tutib, ko'zini arshga qaratib, diqqat qilib quloq solib turgan Isrofil alayhissalomga Alloh taolo ana shu surga nafxa urishlik deb buyuradi. Astagfirullah billah. Va nufiha fis-suri fasoiqa man fis-samawati va man fil-ardi illa man sha'a Alloh, thumma nufiha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sur chalindi-yu, osmonlar va yerdagi bor jonzot o'ldi. Magar Alloh xohlagan zotlargina tirik qoldilar. So'ngra u ikkinchi bor chalindi-da,
banogoh ular, ya'ni barcha haloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib Allohning amriga ko'z tutdi. Ya'ni osmon va yerning o'rtasidagi hamma o'ladi, faqat Alloh xohlaganlar tirik qoladi. Kimlar? Ulamolar aytadi, bu ulug' farishtalar deydi ba'zilari. Ba'zilari jannatdagi xurlar va abadiy g'ilmonlar. Qolgan hamma mahluqotlar vafot qiladi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni janjallashib turgan hollarida olib ketar, ya'ni halok qilar. Bas ular na biron vasiyat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Bozorlarda, guzarlarda tolashib, savdo-sotiq qilib, birini ikkinchisi haqini yeb, dunyo bilan shunday bir ovora bo'lib turgan insonlarni yomonlarning ustiga qiyomat qoyim bo'ladi. Na vasiyat qilishga ulgaydi ular, na uyiga qaytib borishga ulgaydi ular. Bu ovoz to'satdan keladi. Hech kim hech narsa qilishga ulgurmay qoladi. Avvalgi bu ovoz sekinlik bilan boshlanadi. Keyin ko'tarilib boradi. Keyin ko'tarilib boradi, butun koinotdagi mahluqotlarni halok qiladi. Uni avvaliga bitta odam eshitadi. U odam uyini devorlarini tuzatayotgan, devorni ustida ish qilayotgan odam bo'ladi. Birinchi bo'lib shu eshitadi, birinchi bo'lib yiqilgan qiyomatda surunni ovozini eshitib bo'lgan kishi mana shu devorni ustida turgan kishi bo'ladi. Keyin ovoz ko'tariladi, ko'tariladi, butun koinot halok bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat ikki kishi bir ko'ylakni savdolashib turganlarda qoyim bo'ladi. Ular hali savdolarni tugatib ham yoki bir-biridan ajramagan bo'ladi. Savdosining ustida qiyomat bo'ladi. Bir kishi o'zini hayvonini sutini sog'ib olib kelib ichishlikka ulgurmasdan qiyomat qoyim bo'ladi. Bir kishi devorini tuzatib, uni pardozlab ustiga suv quymaytirib qiyomat bo'ladi. Bir kishi tayyorlagan taomini olib og'ziga solmaytirib qiyomat bo'ladi. Ya'ni ovqatni pishirib kelib olib yeyishlikkacha, luqmani tovoqdan olib og'ziga solishgacha qancha vaqt o'tadi? Mana shunday qisqa muddatda qichqiriq tutadi, hammasi birdaniga halok bo'ladi. Avvaliga sekin-sekin boshlanadi ovoz, keyin birdaniga ko'tarilib ketadi. Shunda büyük bir ajoyib ishlar sodir bo'ladi. Ala yadunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim, yawma yaqumun nasu li robbil alamin. Ular o'zlarining ulug' bir kunda barcha odamlar butun olamlar Parvardigori huzurida tik turib hisob kitob beradigan qiyomat kunida qayta tirilguvchi ekanliklarini o'ylamaydilarmi? Birodalar, birodar haqqini yeyganda, namozga beparvo bo'layotganda, ibodatdan beparvo bo'layotganda o'lib Allohning oldida turishlik esidan chiqib qolyaptimi odamlardan? Mo'min odamni boshqalardan farqi shundaki, g'aybga iymon keltiradi. Ya'ni o'lganimdan keyin javob berishim kerak deydi-da, juda ko'p ishlardan o'zini tiyadi. Boshqalardan farqi shunda. Ertaga hisob kitobda borligiga ishonadi u. Innaha ulai yuhibbuna al-ajila va yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Albatta u kofirlar naqd dunyoni suyurlar. Shu dunyoni yaxshi ko'radi ular. Va ortidagi og'ir kunni, qiyomatni esa tark qilular. Ya'ni u kun uchun biror bir amal qilishmaydi. Buguni bilan yashaydi. Ertasiga ular tayyorgarlik ko'rmaydi. Fazalika yawma idin yawmul asir alal kafirin g'ayru yasir. Chunki qachon qiyomat qoyim bo'lgan haqida xabar berib, burg'u chalinganida ana o'sha kun qiyin kundir, kofirlar uchun oson bo'lmagan kundir. Alloh taolodan qo'rqib mana shuni kelishiga tayyorgarlik ko'rishligimiz kerak bo'ladi. Birodalar, bu dunyo hayoti chivinni qonatiga arzimaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi. Rasululloh aytadilar, agar bu dunyo deydi, ichidagi hamma narsasi bilan chivinni qonatichalik qadri bo'lganida, Alloh taolo bu dunyo hayotidan kofirlarga, ya'ni ne'matlaridan bitta qush suv ichganchalik miqdorchi ham bermasiz deydi. Ya'ni bu dunyo siz bilan men o'ylaganda zo'r narsa bo'lganida kofirga men bermasdim deydi Alloh taolo. Lekin qarab tursangiz, dunyoda Alloh kofirga ham mo'minga ham beryapti. Balki kofirlarga ko'proq berib qo'yadi. Arzimaydi bu dunyo fido bo'lishlikka. Ya ayyuhannas uttaqu robbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un azim. Ey insonlar, Parvardigoringizdan qo'rqingiz, zero qiyomat soati, qiyomat soati oldidagi zilzila ulug' dahshatli narsadir. Akalar 5 ball bo'pti deydi. G'ichir-g'ichir qilib kelsa, vallohu alam hech kimi puli uyi ko'zga ko'rinmasa kerak. G'isir-g'isir qilib kelganda odamni oyog'i ham ishlamay qoladi. U bor yo'g'i bir 3 ball, 4 ballik qimillash bo'ladi. Endi qiyomatda dahshati, qiyomatda zilzilasi bu oson narsa bo'lmaydi. Alloh taolo buyuk narsa deb aytyapti.
g'achir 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 bo'lib qolgan paytda nimangizni olasiz? Pulingizni olasizmi? Nimangizni olasiz? Joningizni olib tashqariga yugurasiz. Kiyimingizga ham qaramaysiz. Ya'ni mana shu yer qimillash insonning yuragiga qanday bir qo'rquv bag'ishlaydi? Dunyoda o'zi qo'rquv soladi, lekin qiyomatda dahshati Alloh taolay aytadi, buyuk narsa deydi. Uni ko'rar kuningizda, ya'ni qiyomat kunida emizayotgan onalar emizib turgan bolasini unutar. Ha, dunyoda ena bolasiga yuguradi, beshigini ko'taradi, beshigini quchoqlaydi. Yer qimillaganda bolasiga osiladi. Lekin qiyomat shunday dahshatki, emizib turgan bolasini tashlab yuboradi. Barcha homilador ayollar o'z homilasini tashlab yuborar. Odamlarni mast, alas holda ko'rursiz. Holbuki ular mast emas. Allohning azobi qattiqligidan, qo'rquvi buyukligidan aql qushlarini yo'qotib qo'yadi odamlar. Wala tahsabanna Alloha ghafilan amma ya'malu zolimun. Dunyoda sizga biroz zulm qilsa, haqingizni olib ketsa, haqingizni undira olmasdan, unga javob bera olmasdan ichingiz ezilib qoladi. Tuhmat bo'ladi. Ig'vo bo'ladi. Isbotlay olmaysiz, zulm ko'rasiz. Shunda mo'min odam nima qalbiga yig'ishlaydi, xotirjamlaydi. Oxirat boru deysiz. Chunki hech kim yo'q sizni talabingizni oladigan. Kimga bormang siz nohaq bo'lib turaverasiz. Adolat bormi deb o'radi odamlar? Bor adolat. Lekin adolatni faqat dunyoda bo'lishini kutayotgan odam adashadi. Alloh taolay aytayapti: "Ey Muhammad, siz hargiz Alloh zolim kimsalarni qilayotgan amallardan g'ofil deb o'ylamang." Qanday qilib bir fojir, bir fosiq yoki bir kofir peshanasini yerga qo'yib Subhan robbiyal a'lo deyotgan, yaxshi ko'rgan bandasini haqqini olib kelsa, Alloh taolo tashab qo'yadi deysizmi? Hayvonda hayvonning haqqi qolmaydi-ku qiyomat kunida. Qanday qilib mo'minda haqqi qolsin birodar? Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaykum tarfuhum wa fidatuhum hawa. Faqat Alloh ularning jazolarini ko'zlari dahshatdan qotib qoladigan qo'rqinchli qiyomat kuniga qoldirmoqda xolos. Sabr qilib turinglar, olasizlar haqqingizni. Aksincha, dunyoda yeb ketganiga xafa bo'lish emas, xursand bo'lish kerak mo'min. Chunki narxini ko'paytirib olaman. Chunki Alloh taolo qiyomatda bir bandani do'zoxga kirgizib azoblasa, Allohning haqqini yeganligi uchun azoblaydi. Gunohlarni qilganligi uchun Alloh Karim, Alloh Karim kechiradi, chiq deydi. Kir jannatga dedi, men kechdim haqqimni. Jannatda eshigini oldiga borganda, lekin mana odamlarda senda haqqi bor. Shular rozi qilib oldi. Ana shu kunda asqatadi shu haqlarimiz. Shuning uchun haqqingizni yeb ketgan bo'lsa, usta bo'lsangiz, usta bo'lsangiz, ishlatib haqqingizni bermagan bo'lsa, arzimagan bahona topib. Yoki bermasdan cho'zib yurgan bo'lsa, ko'p ham siqilib yuravermang. Agar bu koinotda hayotning ikkinchi qismi deb ishonadigan bo'lsangiz, qarasang, yiyapti, haqqidan qo'rqmayapti hech kimi, zulmni qilyapti, ishib semirib chiroyli yashayapti. Ha, sizdan bitta xatolik o'tib qolsa, tesh chiqyapti bir etingizdan. O'zi kecha o'z ali savdoda bir 50 so'm osh chiqib ketdi, indamay yeb qo'rdimda, bugun yomon chiqdi. 50 so'm o'tib ketsa, tesh chiqyapti bir etingizdan. Endi 50 millionlab yuborayotgan bo'lsa, tesh chiqmayotgan bo'lsa, birodarlar, xotirjam bo'laylik. Alloh taolo odil zot. Ularni qiyomat kuniga olib qo'yapti, deyapti. O kuni ular boshlarini osmonga ko'targan hollarida chaqirilgan hisob-kitob uchun chaqirilgan tomonga chopurlar, ko'zlari o'zlariga qaytmaydi. Ya'ni qo'rquv shunaqa bo'ladiki, ko'zi qatib qoladi odamni. Hamda dillari dahshatdan bo'mbo'sh bo'lib qoladi. Bizni ham dilimiz dahshatdan bo'mbo'sh bo'lib qoladi yer qimillaganda. Ush holatingizni eslang-da. Kimligingiz, nimaligingiz, familiyangiz, nechta pulingiz borligi, qanaqa mashinangiz borligi, qaysi ko'chada turganingiz nechta esingizga kelmaydi. Mana shu dahshatdan yuragingiz bo'shab qolishi bo'ladi. Lekin hali yer qimillash to'xtagandan keyin o'zingizga kelasiz. Chiqib ketaveribmiz qara, hamma yo'q tashab. Takayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. As-sama'u munfatirun bih kana wa'duhu maf'ula. Bas, agar sizlar kofir bo'lsangizlar, o'z dahshati bilan bolalarining sochlarini oqartirib, chollarga aylantirib qo'yadigan kunning azobidan qanday saqlanursizlar? Qiyomat shunday dahshatki, aql qushi joyida katta kishi emas, yurgaydagi chaqaloqni qaritib, sochlarini oqartirib, yuzlarini burishtirib, yurgaydagi cholga aylantirib tashlaydi. Vaholanki bu aql yetadigan banda emas bu.
Bu hali gödek bu. Aklı yok buna. Lekin dahşat mana shunday qaralikka solvaradi ularda. U dahshatli kun sababli osmon ham yer ham yorilguchidir. Allohning ibadasi amalga oshguchidir. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, naq oyat o'qiyapmiz. Isrofilni bor yo'g'i bir marta dam urib qo'yishligi koinot nizomi buzilib, hamma yer ostini ustun olib ketyapti. Bu bitta mahluq. Endi Xoliq o'zi qanday qudrat egasi ekan? Bu bitta farishta xolos. Bir marta puflab qo'yganligiga dunyo ostini ustun bo'lib ketayotganda büyük kudret egesi bo'lgan Alloh o'zi qanaqa qudrati bor ekan. Biz mana shunday Allohning bandalarimiz birodarlar. Ana shunday Allohning ibodatxonasiga kelib peshonamizga yer qo'yib turibmiz. Parvardigor, biz seni qullaringmiz. Sen bizni Robbimizsan deb turibmiz. Mana shu uchun Alloh yaxshi ko'radi siz bilan bizni. Fa iza nufiha fis suri nafhatun wahida va humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idin waqatil waqiya وَنْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَ اِذٍ وَاهِيَ Bas, kaçan sur bir çalinganida ve tog'u yerler, yeru tog'lar öz joylardan ko'tarilib, bir-birlari bilan urup, çalparchin bo'lganida. Ana o'sha kunda voqiya voqiya bo'lur, ya'ni qiyomat sodir bo'lur ve osmon yorilur. Tog' yer titilib, bir-biri bilan to'qnashadi. Kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka yo'q. Bunday kirdikorlaringizni qaytingiz. Qachon yer zilzilaga tushib barcha narsa chirparchin qilinganida. Yawma tarjuful ardu wal jibalu fakanatil jibalu katiban mahila. U kunda yer va tog'lar titroqqa tushar va u tog'lar to'kilib turguvchi qum tepalarga aylanib qolar. Mana shu tog'lar qum bo'lib ketadi deyapti Alloh taolo. Va takunul jibalu kal ahnil manfush. Mana shu buyuk tog'lar titilgan jundek osmonda uchib yuradi. Bu qanaqa shamol bo'ladi? Qanaqa kun bo'ladi ki, o'rnidan qimirlatishlikka biz qodir bo'lmagan, shunday bir og'ir tog'lar titilgan jundek uchib yuradigan bo'lsa. Va izal biharu sujirat. Dengizlar tandir kabi qizitilganda va suv o'rniga olov bilan to'lganida. Dengizning suvlari qaynab, olov o'rnida turgandek bo'ladi. Va izas samaun fatarot. Osmon yorilganda, yoriladigan narsa yo'q osmonda. Yoriladigan narsa faqat qattiq narsa bo'ladi. Sinadigan yoki yirtiladigan narsa. Osmonni qo'l bilan ushlab bo'lmaydi. Lekin mana shu osmonda Alloh taolo yoriladi, yirtiladi deb aytadi. Fa iza shaqqatis samaa wa kanat wardatan kaddihan. Endi qachon qiyomat qoyim bo'lgach, osmon yorilib, jahannam haroratidan qizib ketgan teri kabi qizarib qolganida. Osmon qizarib ketadi issiqdan. Osmon yorilib, rangi xuddi tutundek oq, qizil, sariq boshqa ranglarga kiradi, uslanib. Osmonda yulduzlar lazzaga kelib, yerga qulay boshlaydi. Dengizlar ularni tushishdan yorilib, qirg'oqlardan toshib ketadi. Va idan nujumun kadarot, yulduzlar ham o'z falaklarida to'kilganida. Qiyomat kunida oy bilan quyosh bir yerga keltiriladi. La uqsimu bi yawmil qiyama va la uqsimu bin nafsil lawama. Ayahsabul insanu allan najma idoma? Bala qodirina ala an nusawwiya banana. Mushriklar qiyomat bor desa, oxirat bor desa, aytishardiki, ha bu chirib yo'q bo'lib ketsak, qanday qilib bu chirib turib olib ketgan jasadimizni yana Alloh tiriltiradi desa, Alloh aytibdiki, men qiyomat kuniga qasam ichurman. Va men malomatgo'y nafsga qasam ichurmanki, hech shak shubhasiz qayta tirilib hisob kitob qilinursizlar. Inson biz uni chirib tuproqqa alinib ketgan suyaklarini hargiz to'play olmas deb gumon qilurmi? Yo'q. Biz uning barmoqlarini ham tikilab joyiga keltirishga qodir bo'lgan zotmiz. Mana ko'p aytganmiz. Kriminalistika fan rivojlanganda insonning barmog'ini izi boshqa insonning barmog'iga o'xshamas ekan. Lekin 1400 yil burun Qur'oni Karimda Alloh taolo barmog'ingni uchigacha to'lab qo'yaman deyapti. Bu Qur'ondagi ilmiy mo'jizaga dalolat qilardi. Ikkita insonning barmog'ini izi emas, monavi barmog'ini mana barmog'iga iz o'xshamaydi. Endi tasavvur qiling. Nechchi xil variant, nechchi xil kombinatsiya bor. Hozir yashab turgan 7 milliard odamni 2 ga ko'paytiringda, ana shu barmoqlardagi chizig'ni kombinatsiyasini chiqarib ko'ring, matematikani tushunsangiz. Ha, odam alayhisalomdan beri qancha odam kelib ketdi? Qiyomatgacha qancha kelib ketadi? Bu kombinatsiya takrorlanarmikan? Balki inson oldida kelgusi hayotda ham fisq fujur, gunoh amallarni qilmoqni istab, qiyomat qachon o'zi deb qolar. Bas, ko'rgan dahshatlaridan ko'z qamashib,
osmondagi oy ham tutilgan holda quyosh va oy birlashtirilgan vaqtda ana o'sha kunda u inson u balo ofatlardan qayerga qochib qutulish mumkin deb qolar. Oy bilan quyosh to'qnashadi. Mana fizikani o'qisak yoki bir boshqa bir fan aniq fan o'qiydigan bo'lsak fanlarni mana shu yer shari aylanishligida agar bir sekund sekinlab qolsa quyosh tushgan joy kuyib ketadi deydi. Quyosh tushmagan joy muzlab ketadi deydi. Bir sekund. Endi agar bir sekund tezlab ketsa yerda betdagi hamma narsa ko'tarilib ketadi deydi. Sekundiga, millimetriga, mikroniga hisob kitob qo'yilgan mana shu dunyo qiyomat qoyim bo'lganda o'zini nizomidan buzilib chiqib ketadi. Jabbor Xoliq kelib osmon yerni o'zining qo'li bilan ushlaydi. Va ma qadarullohi haqqo qadrihi val ardu jami'an qabzatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi. Ular Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Butun yer qiyomat kunida uning qabzasi changalidadir. Osmonlar esa uning qudrat qo'liga yig'ilgandir. U zot ularning shirklaridan pok va yuksakdir. Biz uni arzimagan bir qismimiz. Mana shu koinot, 7 qavat osmon, osmondagi galaktika deydigan bo'lsak, bizning galaktikamiz hech narsa emas. Lekin qanchalik katta. Shularning hammasi butun koinot Alloh taolaning changalida bo'ladi deb aytilyapti. Alloh taolaning qudrati, Alloh taolaning azamati qanchalik buyuk. Yawma natvis samaa'a katayyi sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu va'dan alayna inna kunna fa'ilin. Alloh taolo nimaga o'xshatyapti osmonni? Diqqat qilib turinglar. Palosni yig'ishtirib yumaloq qilib qo'yamiz, tikka qilib qo'yamiz. Yig'ishtirib qo'ydik deymiz. U kunda biz osmonni ham xuddi maktub yozilgan sahifani o'ragan yangliq o'rab birinchi marta qanday yaratgan bo'lsak, o'sh holga qaytaramiz. Bu bizning zimmamizdagi va'dadir. Albatta biz shunday qilib o'tishimiz. Osmonda Alloh taolo shuni yig'ishtirib olib qo'yadi deyapti. Qayerga olib qo'yadi? Osmonda olib qo'ysa nima qoladi u yerda? Nizom buziladi. Osmon va yerdagi hamma o'ladi. Kullu man alayha fan va yabqa vajhu robbika zul jalali val ikrom. Yer yuzidagi barcha jonzot fonidir. Buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zingina mangu boqiy qolur. Jamiyki tiriklar o'ladi. Faqatgina haqiqiy hay bo'lgan Alloh tirik bo'ladi. Bu vayron bo'lgan, ostin ustun bo'lgan koinotga qarab Alloh taolo nido qiladi. Dunyoda tog'iylar bor. Haddan oshgan zolimlar bor. Mutakabbirlar bor, jabborlar bor. Gapi ikki qilmaydigan amaldorlar, podshohlar bor. Polvonlar bor, boylar bor. Yer yuziga hukmronlikda da'vo qilganlar bor. Mana shu kunda ular qayerda bo'ladi? Mana shunday dunyo ostin ustun bo'lib turgan paytda Alloh taolo butun dunyoni o'zini qabzasiga, koinot shunday ushlagan holda aytadiki, Buxoriy va Muslim rivoyat qilinadi. Osmonni Alloh ushlaydi, deydi Rasululloh. So'ngra yerni podshohlari qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani deb so'raydi. Hech kim javob bermaydi. Boshqa rivoyatda men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, jabborlar qani? Mutakabbirlar qani? Jabborlar qani? Mutakabbirlar qani deydi. Limanil mulkul yawm? Bugun mulk kimniki deydi Alloh taolo. Hech kim javob bermaydi. Chunki hech kim qolmagan. O'zi javob beradi. Lillahil vahidil qahhar. Yagona qahhor bo'lgan zotning mulki. Insonlar Allohni to'g'ri taniy olmadilar. Odamlarga kibr qilayotganlar qayda qoladi shu kunda? Odamlarda taqdirni osonlik bilan hal qilib qo'yayotganlar qayda qoladi? Haddidan oshgan zolimlar qayerda qoladi? Mutakabbir podshohlar qayerda qoladi? Ey odam bolasi, nimaga takabbur qilasan? Nimaga kibr qilasan? Kimsan? Takabburlik qilgani kimsan? Axir asling najosat, qorning to'la najosat, qabrga kirganda to'la najosat bo'lsang. Axir sen siydi yo'lidan bir marta u yoqqa, bir marta quyurga bu yoqqa yurgan bo'lsang, qo'lingda na bir o'zingni tiriltirish yoki o'ldirish qo'lingda bo'lmasa, nimaga kirlasan? Insonni ya yo'qol inson, ma g'orroka bi robbikal karim. Ey inson bolasi, karim bo'lgan Parvardigoringa ibodat qilishingdan seni nima g'ururlantirib qo'ydi? Nimaga ishonyapsan? Nimaga ishonyapsan? Dunyoni menman degan podshohlaridan Namrud ana uhiy va umid.
İbrahim Aleyhisselam Allah öldürüp tiltiradı dese, men ham öldürüp tiltiraman dedi. Bor ikkita mahbus olib ketdi. İkkalasi o'limga hukm qilingan edi. Mananı dedi öldüringlar, mananı qo'yib yuboringlar dedi. Mana men tiriltirib o'ldirdim dedi. Allah o tiriltirishi öldürüşü bilan bunikini farkı bor. Şu Namrud'da Allah da Allah birodarlar bir çivin bilan halok qildi. Mana şu mutakabbir düşündü, xor qildi ki rivoyatlarda şu çivin burniga kirib ketdi. Yana cho'loq bo'ladi o çivin. Çivin qimirlagan paytda oyoq kiyimlar bilan boshiga urushganida shunda çivin to'xtar ekan, shunda orom olar ekan. Alloh xor qilgani ko'ringki, xudolikni da'vo qilayotgan eng qudratli bo'lgan podshoni boshiga kirgan, burniga kirgan chivin boshiga oyoq kiyim bilan urishga sabab bo'lyapti. Alloh taolo xor qildi. Inson kibr qilishga zarracha haqqi yo'q. Qalbida zarracha kibr bor odam jannatga kirmaydi. Walahul kibriyau fis samawati wal ard va huval azizul hakim. Osmonlar va yerdagi barcha buyuklik yolg'iz unikidir. U qudrat va hikmat sohibidir. Rasulullah mana shu oyatni o'qib turib aytadilar. Alloh o'zini ulug'lab, men podshohman, men jabborman, men mutakabbirman, men azizman, men karimman. Payg'ambarimiz shu so'zni aytganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turgan minbar titradi deydi. Ya'ni bu mashhadda dahshatliligidan, Alloh taolaning sifatlaganligidan, bu holat ulug'ligidan payg'ambarimiz bergan mana shunday bir so'zlariga payg'ambarimiz minbari titradi. Payg'ambarimiz yiqilib tushamikan deb qo'rqib ketdim deydi. Abdulloh ibn Umar. Abu Hurayra rivoyat qilinadi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytilar, insonlar mana shunday vayron bo'lgan holatda, yerlar yorilgan, dengizlar qayrab tugagan, yulduzlar to'kilgan, osmon sidirlab tashalgan, tog'lar jundek uchib yurgan holatda payg'ambarimiz aytadi, shu holatda mahluqotlar 40 qoladi dedi. Abu Hurayradan, "Ya Abu Hurayra, 40 kunmi deydi?" dedi. Abayt unaqa emas dedi. Qirq oymi dedi. Abayt. Unaqa emas dedi. Qirq yilmi dedi. Unaqa emas dedi. Bu qirq yilmi, kunmi, oymi, ming yillikmi Alloh taoloning o'zigagina ma'lum bo'ladi. Birinchi nafqa cholingandan ikkinchi nafqagacha bo'lgan muddat Alloh bilgan qirq. Va nufiqa fis suri fasoiqa man fis samawati va man fil ard illa man sha'a Alloh ثُمَّ نُفِخَ ف۪يهِ اُخْرَى فَاِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ Sur çalındı-yu, osmonlar ve yerdeki bor jon zot öldü. Fakat Allah xohlagan zotlar gina tirik qoldilar. Sonra o ikinci bor çalındı da, banogoh ular, yani barcha haloyiq qayta tirildi. Qabrlaridan turib, Allah'ın amriga ko'z tutdilar. İnşallah ertaga bo'ladigan suhbatimizda, surni ikinci marta çalış haqida suhbat olib boramiz. İnsanlar qabrlardan chiqib qanday qilib unib o'tishliklari va mahshargohga qarab yurib borishlarini o'tamiz. Aqulu qawli hada va astag'firullohu lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalotu vassalomu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo o'zi bilgan 40 o'tgach sahobalar Ibn Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan 40 kunmi, oymi, yilmi deb so'raganida unday emas dedi. Ya'ni bu 40 insonlar vafot qilganlardan keyin bo'ladigan 40 oymi, yilmi, kunmi Alloh subhanahu va taoloning o'zigina ma'lum. Mana shu 40 o'tgach Alloh subhanahu va taolo Isrofilni tiriltiradi hamda unga surni ikkinchi marta tuflashlikka amr beradi. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yahissimun. فَلَا يَسْتَطِعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعْثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ إِنْ كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ ular faqat birgina dahshatli qichqiriqni kutmoqdalar xolos. U ularni o'limdan mutlaqo bexabar hollarida ko'cha-ko'y va bozorlarda bir-birlari bilan janjallashib turganlarida olib ketar. Bas ular na biror nasihat qilishga va na uylariga qaytishga qodir bo'lurlar. Qiyomat soati kelib, farishta Isrofilning suri chalinishi bilan banogoh ular qabrlardan Parvardigorlari huzuriga hisob kitob uchun sug'urilib chiqurlar. Ikkinchi Isrofilning nafasidan keyin qabrdan chiqar ekan ular o'zlariga o'zlari aytadi. Ular
ey bizlerge ölüm bolsun, kim bizlerini yotgan joyimizdan, kabirlarimizdan turg'azdi deganlari de, ularga aytilur. Mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir. Faqatgina bir dahshatli qichirg'i bo'lar u, danogah ularning barchalari bizning dargohimizda hozir qilinguchidirlar. Inson o'lib ikkinchi marta tirilishligi mana shu ikkinchi nafadan keyin sodir bo'ladi. Ular qabrlardan chiqar ekan dunyoda qancha turganligi haqida bir-biri bilan so'roq savol qilishadi. Ta'rujul malaikatu var-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Farishtalar va ruh miqdori uzunligi 50,000 yil bo'lgan bir kunda, ya'ni qiyomat kunida u zotning huzuriga ko'tarilur. Bas, ey Muhammad alayhisalom, kofirlarning azor aziyatlariga chiroyli sabr faqat bilan sabr qiling. Chunki ular qiyomat kunini uzoq deb bilurlar, biz esa uni yaqinligini bilurmiz. Qiyomatni bir kuni 50,000 yilga barobar deyilyapti. Inson qancha yashaydi? 50 yil yashaydi, 60 yil yashaydi, bari 100 yil yashaydi. 50,000 yilda oldida bu qanday bir muddat? Qabrdan chiqarkan ular qancha turgan haqida bir o'ylanib qoladilar. Va yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar. Ularni Alloh, ya'ni mushriklarni hisob kitob qilish uchun to'playadigan kunda ular bu dunyoda go'yoki kunduzi bir soatgina turgandek, yashagandek bir-birlarini tanirlar. Ya'ni qancha turdinglar desa, bir kun yoki bir yarim kun deydi. Kannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Ular u qiyomatni ko'radigan kunda bu dunyoda go'yo bir peshindan so'ng yoki choshgoh paytida turgandek bir kun ham yashamagandek bo'lib qolurlar. Agar u kun emas, mana hozirgi kunimiz haqida fikr qilsak, mashala kim bo'lishidan qat'i nazar, nechiga kirgan bo'lishidan qat'i nazar, ozgina mulohaza qilsa, bir kun yashaganga o'xshamaydi. O'ylab ko'ringlar, 60 ga kirgan ham shunday deydi, bir uxlab turgan deyman deydi. 15 ga kirgan ham shundaqa. Insonning o'tgan umri bir kunga arzimay qoladi. Qiyomat kunida mana shu narsani yaqqol ko'rib qoladi. Nahnu a'lamu bima yaqulun iz yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. Biz ularning aytadigan so'zlarini juda yaxshi bilamiz. Ularning eng to'g'ri yo'l tutgan donolari bir kungina turdilar deydi. Biz hozir nima haqida gaplashyapmiz? Go'rdan insonlar ikkinchi marta tirilib chiqar ekan, sur ikkinchi marta cholinganda chiqib turib ular nimalar haqida bas qilishligi, nimalar haqida so'rash haqida gaplashyapmiz. Qabrdan chiqib qancha turdik dunyoda deydi. Desa bir kun yoki bir yarim kun deydi. Yoki bir soat deydi. Vaholanki 60 yil, 600 yil ehtimol 1000 yillar yashagan odamlar bo'ladi. Dunyo hayoti ozgina. Ad-dunyo sa'a faj'alha ta'at. Dunyo bir soatlik hayot deydi. Bir soatlik hayot. Mana shu bir soatni to'atga, ibodatga aylantiringlar. Yani bir soat qiyinchilik, keyin yaxshi bo'lib ketadi desa, bir soat sabr qiladi. Ozgina sabr qilib o'tib ketadi deydi, sabr qilinadi. Bu dunyo ham mana shu bir soatlik mashaqqat. Bir soat sabr qilsa o'tib ketadi dunyo. Qala kam labistum fil ardi adada sinin. Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil adin. Ular aytdilar. Yerda qancha yil turdinglar dedi Alloh. Ular javob berib aytishdiki, bir kun yo yarim kun. Sanab turguvchi farishtalaringdan so'ra. Alloh dedi, agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar abadiy deb o'ylagan hayot aslida juda oz narsa edi. Yoki sizlarning gumoningizcha, afa hasibtum annama xaloqnakum abatan, Alloh so'rayapti bizdan. Yoki sizlarning gumoningizcha, biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermasdan, oxirat hisob-kitob qilinmaydigan qilib yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlarmi? Undoq emas. Bekarga keldinglarmi dunyoga deyapti. Dunyo abas, o'yin kulgi, bekarchilik emas. Allohga qasam, albatta bir kun qaytarilamiz. Allohga qasam, albatta bir kun o'lamiz, bir kun ko'milib yerdan qayta albatta chiqamiz. Ikkinchi nafqa bilan yer yoriladi. Insonlar yerdan xuddi o'simliklar o'sib chiqqandek chiqishni boshlaydi. Birinchi bo'lib qabri yoriladigan kishi Nabi sallallohu alayhi vasallam bo'ladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat kuni
Odam farzandlarining sayyidi men bo'laman. Birinchi bo'lib mening qabrim yoriladi. Birinchi bo'lib shafaat qiluvchi va shafaati qabul qilinuvchi men bo'laman. Insonlarni mana shu osmoni yer titilib yo'q bo'lib ketganidan keyin, yer tekis holatga keltirilgandan keyin qanday qaytadan chiqishligi haqida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadislarda, kitobda nohaqda bir ajib, daqiq vasf keltirilgan. Alloh taolo insonlarni qiyomat kunida yerdan chiqib kelishligini nima yo'xshatadi? Wa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. U shunday zotki o'z rahmatini, ya'ni yomg'irini oldidan xushxabar qilib shabonni yuboradi. Qachonki ular vazmin bulutlarni ko'tarib kelgach, biz uni, ya'ni bulutni chanqoq o'lik shaharga yog'dirurmiz. Bas unga suv yomg'ir yog'dirib, uning yordamida har turli mevalar chiqarurmiz. Demak, o'li yerga Alloh taolo yomg'irni oborib yog'dirib, ko'katlarni chiqargandek, o'liklarni ham o'z joylaridan mana shunday chiqarurmiz. Shoyat eslatma ibrat olsangizlar. O'lib yotgan yerga yomg'ir yog'adi, ertasi kuni kelsiz, ko'karib narsa chiqqan bo'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek, insonlar qirilib yo'q bo'lib ketgan mahshargohga, tekis bo'lib qolgan mahshargohga Alloh taolo shunday bir yomg'ir yog'diradi. Insonlar ko'katlar o'sib chiqqandek o'sib chiqadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadislarda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar. Ikki nafha orasida 40 bor. So'ngra osmondan suv tushiriladi. O'liklar xuddi ko'katlar o'sgandek, ungandek unib o'sadilar. Insonni jasadida bitta bir a'zo bor. Shu a'zo yo'q bo'lmaydi. Insonni suyaklari, go'shtlari yoki boshqa a'zolari hammasi chirib yo'qib ketishi hech kimga sir emas. Lekin bitta a'zo borki, bu hech qachon yo'q bo'lmaydi. Bu arab tilida ujubuz zanab deyiladi. Insonning umr qopog'onasini oxirida kichkinagina shunday bir suyak bo'ladi, arab tilida ujubuz zanab deyiladi. Mana shu narsa hozirgi kundagi fanni aniqlashga qaraganda kuydirib ham bo'lmas ekan uni. Parchalab ham bo'lmas ekan, yo'q bo'lmas ekan. Agar o'xshashi mumkin bo'lsa, o'sha bir ko'katni urug'i deb qo'yavering. Imom Muslim rivoyat qilgan sahih hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, insonda bir suyak bor. Uni hech qachon yer yeb tugata olmaydi. Shu suyagidan insonni qayta tarkib topadi. Sahobalar, "Ya Rasululloh, u qaysi suyak deb so'raganlarida, ujubud zanab deb javob berdilar. Osmondan suv yog'ganida yer yorilib, ana shu suyakdan insonlar degan qattatdan tirilib chiqib keladilar. يَوْمَ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ سِرَاءً كَأَنَّهُمْ إِلَى نُصُبٍ يُوفِضُونَ خَاشِيَةً أَبْصَارُهُمْ تَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ ذَلِكَ الْيَوْمُ الَّذِي كَانُوا يُوعَدُونَ Ukunda, qiyomat kunida ular go'yo o'zlari sig'inadigan butlarga qarab chopishayotgandek shoshilgan, ko'zlari quyi egilgan, xorlik ularni o'rab egallab olgan hollarida qabrlaridan chiqib kelurlar. Ya'ni rostakan payg'ambarlar aytgan narsa. Qur'onda aytilgan narsa rost ekan, hisob kitob rost ekan. Endi chiqqandan keyin bildi, endi nima qiladi? Endi bo'ynini egib, ko'zini yerga qaratib, xor bo'lgan holda keladi. Mana shu hayotda dunyoda ularga va'da qilingan qiyomat kunidir. Kofir, munofiq, fosiqlar xorlangan holda tirilib chiqadilar. Fatavalla anhum yawma yad'u'd-da'i ila shay'in nukur. Ey Muhammad, siz ulardan yuz o'giring. Chorlaguchi Isrofil farishta notanish bo'lgan bir narsaga, ya'ni qiyomatdagi kofirlar uchun dahshatli hisob-kitobga chorlaydigan kunda ular, ya'ni kofirlar ko'zlari qo'rquvdan quyiga boqqan hollarda go'yo yoyilgan chigitka kabi qabrlardan chiqib kelurlar. Insonlarni qabrlardan chiqib kelishigini ko'pligi chigitkalarga o'xshatyapti Alloh taolo. Saranchada deb qo'yadi mana. Ba'zi mamlakatlarda chigitka bosganligini televizorda ko'rib qolamiz. Osmonni to'ldirib keladi. Agar biror ekin tikin maydoniga kiradigan bo'lsa, ko'pligidan ekinni yeb halok qilishadi. Insonlar qabrlaridan go'yo dunyoda bosib ketgan chigitkalardek to'planib kelishadi. Bu uzoq zamonlardan beri kofirlar ishonmagan, munkirlar inkor qilgan haq narsa edi. Man yuhyil izoma va hiya ramim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha avvala marra va huwa bikulli xalqin alim. Utba ibn Robiya Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam inson o'lib, suyaklari chirib yo'q bo'lib ketgandan keyin qayta tiriladi desa,
Ölüp suyagini hatta bir yumuşab eskip ketgan odamni suyagini olib qo'li bilan ezib uqalab Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga mana shu suyak chirib turib og'ib ketgandan keyin kim tiriltiradi deb turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuziga qarab otgan edi. Kim tiriltiradi buni deganida Alloh taolo javob berdi. U bizga chirib bitgan suyaklarni kim ham tiriltira olur deb misol keltirdi-yu, ammo o'zini bir tomchi suvdan yaralganligi esdan chiqib qoldi. Ey Muhammad ayting, u chirigan suyaklarni dastlab bir tomchi suvdan paydo qilgan zotni o'zi yana qaytadan yaratib qo'yaveradi. Ya'ni odatda bir narsani birinchi marta qilish qiyin. Bir marta qilib o'rganib olganingizdan keyin takrorlab qo'yishlik oson. Bir yangi mashinani yoki bir yangi bir kashfiyotni o'zi topish qiyin. Endi topganingizdan keyin yana bir marta takrorlab qo'yish oddiy narsa. Alloh taolaga birinchisi ham, ikkinchisi ham oson. Suya yo'g'ib ketgan, suya chirib ketgandan keyin qanday tiriladi turib, insonni aql olmayotgan bo'lsa, bu insonning aqli nutfadan yaralgan paytini bir eslab qo'ysin. Nima edi u? Shundan murakkab bo'lgan, puxta yaralgan insonni chiqargan Alloh taolo suya bo'lib ketgandan keyin qayta tiriltirishiga qodir emasmi? Bizni qiziqtirmaydi. Alloh tiriltiraman dedimi? Tamam. Biz iymon keltiraveramiz. İnnemâ amruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Alloh taolo bir narsani qilmoqchi bo'lsa, shunga bo'l dedi, tamam bo'ladi. Osmon yer vayron bo'ldi. Alloh yerni ham, osmonni ham yangitdan yaratdi. Yerni Alloh taolo mahshargoh qildi. Qur'onda shunday dedi Alloh taolo. Mana biz ko'rib turgan yer titilib yo'q bo'lib ketgandan keyin Alloh taolo boshqatdan yaratadi buni. Endi bu safar yaralishida tog'lari bo'lmaydi. Pas balati bo'lmaydi. O'ydim chuqur bo'lmaydi. Likob singari tekis bo'ladi. Bu boshqa yer bo'ladi endi. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawat va barazu lillahil wahidil qahhar. Albatta Alloh g'olibdir va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'baro bo'ladigan kunda qiyomatda albatta intiqom oluvchidir. Osmon yangi, yer yangi, insonni yaralishi ham yangitdan bo'ladi. Hamma narsa yangitdan boshlanadi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Rasululloh aytadilar, odamlar qiyomat kunida oppoq, hech qanday pasporati bo'lmagan, tep-tekis yer ustida tiriladilar. Palonchi davlat chegarasi, palonchining uyi, palonchining adri, palonchining devoriga degan gap yo'q. Tekis oppoq sahifadek tekiz oppoq yer ustida tiriladilar. Zalika yawmun majmu'un lahu nas va zalika yawmun mashhud. U kun barcha odamlar to'planadigan va hozir bo'ladigan kun. Odam alayhissalomdan boshlab, balki undan burun nimaki yaralgan bo'lsa, qiyomat soatigacha kim yashagan bo'lsa, Alloh taolo hammasini bitta sur bilan o'ldirdi, endi ikkinchi surni nafhasi bilan qaytadan tiriltiradi. Qul innal avvalina val axirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Ey Muhammad ayting ularga. Albatta avvalgilar ham, keyingilar ham ma'lum kundagi belgilangan vaqtga shubhasiz kelguchidir. Keyingi oyat qaraymiz. Mana qabr haqida gaplashganimizda shunday bir narsalar o'tdiki, qabrga kirganga azob bor ekan. Endi qabrga kirmaganlargacha cho'kib o'lgan bor, kuyib kul bo'lib ketgan bor, hayvonga yem bo'lib ketgan bor, portlab chachilib ketgan bor, ularga qanaqa muomala bo'ladi? Alloh taolo qodir zot. Aynama takunu yati bikumullohu jami'a. Qayerda bo'lmang, Alloh sizlarni hisob kitob uchun keltiradi. Kuyib kul bo'lib kulini to'rt tomonga chachib olsa ham, suvga cho'kib baliqlarga yem bo'lgan bo'lsa ham, hayvonlarga yirtqichlarga yem bo'lib ketgan bo'lsa ham Alloh taolo aniq aytayaptiki, qayoqqa ketsanglar ham hisob kitob gap kelib qo'yaman men dedi. Albatta Alloh taolo har narsaga qodir bo'lgan zot. Va yawma nusayyirul jibala va taral arda barizatan va hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Alloh subhanahu va taolo u kunda biz ulardan birortasini qo'ymay yig'dik. Hech kim qolmaydi. Hech kim qolmaydi. Bu odamlarni Alloh jamlayman deyapti. Hali hayvonlar ham jamlanadi birodarlar.
hayvonni, hayvonda haqqi qolmay turgan paytda qanday qilib insonni, bandani bandada haqqi qolsin? وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُخْشَرُونَ Yerde sudralib yurgan har bir jonivor, osmonda qanot qoqayotgan har bir qush xuddi sizlar kabi jamoalardir. Kitobda keyin hammalari Parvardigori dargohiga to'planurlar. Va izal wuhushu xushirot. Vahshiy hayvonlar ham bir joyga to'planib qolgan paytda. Inson ham yig'iladi, jin ham yig'iladi, hatto hayvonlar ham birga yig'iladi qiyomat kunida. İmam Buhari ve Müslim keltirgan hadislerde Rasulullah aytadilar. Adamlar kıyamet günü de kabirlerden çıkıp geledi. Yalangoç, yalang ayak, sünnet hatna kılınmagan holatda. Erkek, ayol, yalangoç, yalang ayak hatna kılınmagan holatda çıkıp geledi. Şu hadisinin Nebi Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e batkanlarda oşanamız. Ya Rasulullah, erkek, ayol bulsa, yalangoç bulsa, bir-birini avratlariga ko'zi tushib bir noqulay holat bo'lmaydi deganda rost. Ey Oyisha, bu kun shunday bir dahshatli kunki, kishi g'amni kattaligidan yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Uni erkak ayolligi emas, yonida biror borligini ko'rmaydi. Likulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Chunki ulardan har bir kishi uchun u kunda o'ziga yetarli tashvish bo'lar. Agar mumkin bo'lsa lillahil masalul a'la qorni og'riyotgan odam o'sha mo'jizaga yetib olguncha ko'ziga hech narsa ko'rinmaydi. Hech kim emas, hech narsa ko'rinmaydi. Maqsad yetib olish. U hali u jazo balo emas u. G'am kirib qolgan qalbi bilan qonniga. Shu g'amdan qutulishlik uchun hech kim ham ko'rmaydi. Ehtimol ko'chaga yurganda kiyimiga qarar. Bitamta odamda hafa qilib qo'yish, lekin g'am kirib qolgan paytda, dunyoda jinday qonni og'ri qolsa hech kimni ko'rmay qo'yapti. Qiyomatda dahshat turgan paytda, jahannam ko'rsatilib qo'ygan paytda, kishi yonida kim ketayotganligini ko'rmaydi. Ularning qo'rquvi mana shu holat gap kelib qo'ygan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarda aytadilar, haloyiqlar yerdan tirilib chiqib kelar ekan, ular yalang'och bo'ladi dedi. Birinchi bo'lib kiyim kiyiladiganlardan İbrahim Halilullah bo'ladi. Alloh taolo anbiyo, siddiq, shahid va mu'minlarni boshqalardan ko'ra avval kiyintiradi. Ularni bu sharmandalik, yalang'och holatda turishligi ma'lum bir lahzalargina davom etadi. Alloh taolo birinchi bo'lib mana shularni kiyintiradi. Endi bandalarda tilishligi qanday bo'ldi? Xo'p, mahshargohga kelishdi. Mahshargohga kelishdi kofir musulmoni. Kimisi kiyimli, kimisi yalang'och. Ularni mahsharda turishliklari dunyoda yashagan holatiga qarab turib har xil bo'ladi. Hamma bir xil turmaydi. Oqsoqollarimizga bashorat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim islomda turib soch soqol oqarsa, qiyomat kunida mana shu oqargan soch soqollari u uchun nur bo'ladi. Ya'ni kim boshqa hadisda Alloh yo'lida qarasa, Allohni deb, Allohni dini deb yashagan bo'lsa, mana shu din yo'lida soch soqol oqargan bo'lsa, albatta u uchun qiyomatda nur bo'ladi. Agar banda tavhidda tursa, buni mashaqqatiga chidasa, kufr keltirmasa, islomda qaragan bo'lsa, qiyomatda nur bo'ladi dedi Rasululloh. Islomda 80 yashagan kishini Alloh taolo azoblagani hayo qiladi degan hadislar bor payg'ambarimizda. Islomda 80 yil umr ko'rgan kishi islomda shirk keltirmay, islomda talabiga javob berib yashagan bo'lsa, Alloh taolo hayo qiladi bu bandani azoblagani deydi. Namozxon tahorat bilan yurgan mu'minlar ham o'zlariga bir xos ko'rinishda bo'ladi. Hadisni o'qishdan burun mana oxirgi hadis. Hammamiz ko'rganmiz. Ot bo'ladi. Oyoq qo'llarini pastki qismi oppoq bo'ladi, peshonasida qashqasi bo'ladi. Nima hatto chiroyli bo'ladi. U ot qorami yoki boshqa rangmi? O'sha to'rala paychog'i oppoq, peshonasida shunday bir qashqasi bo'ladi, ziynat bo'ladi. Qiyomat kunida musulmon kishini tahorat olgan a'zolarida mana shunday nur taralib turadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Buxoriydan mening ummatim qiyomat kunida tahorat asarlaridan peshonasi va qo'l oyoqlaridan nurlar chiqqan holda chaqiriladilar.
Ya'ni bu ummat tahorat qilar ekanmi? Tahorata davom etar ekanmi? Peshanasidan nur, qo'l oyoqlardan nur chiqib turadi. Bu uni namozxonligini, tahoratda bo'lganligini va Muhammad alayhisolamga ummat bo'lganligini belgisi. Shuning uchun ulamolar aytadi, kim shu nurini doim o'zi bilan yurishligini xohlasa, doim tahoratli yursin deydi. Qiyinmi? Qiyinmi? Qiyin. Qiyin. Chunki qiyomatda nurga sabab bo'ladigan ishki, u oson bo'lmaydi u. Islomda qaysi ish oson, aytinglarchi? Qarab turadigan bo'lsangiz, islom bizga nimani buyurgan bo'lsa, albatta nafsimiz yoqmaydi haliga. Uyqudan turgan kelmaydi. Roza tutki kelmaydi nafsda. Hazga borib qiynangiz kelmaydi. Qiynanib topgan pulni bergisi kelmaydi. Jahlini yutgisi kelmaydi. Kechirib qo'yishni xolamaydi. O'zi imtihon bitta. Shu nafsinga yoqmagan narsani qilaverda, demak to'g'ri ish qilayotgan bo'lasan. Endi aksincha, nafsinga yoqqan ishni qilaver, so'rang nafsingiz nimani kusayapti. Shuni qilmay, demak to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Kofirlar yalang'och holda turadilar. Keyinchalik ular ham kiyintiriladi, lekin ularning kiyimi yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was samawati wa barazu lillahil wahidil qahhar va taral mujrimina yawma idin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran va taghsha wujuhahum an-nar. Albatta Alloh g'olibdir va u yer boshqa yerga, osmonlar o'zga osmonlarga aylanib qoladigan hamda barcha odamlar yolg'iz va qudratli Allohga ro'bora bo'ladigan kunda Alloh intiqom olguchidir. Ey Muhammad, u kunda jinoyatchi kimsalarni kishanlar bilan bog'langan holda ko'rasiz. Ularning kiyimlari qora moydan bo'lib, yuzlarini olov o'rab olgan bo'lar. O'tdan bo'lgan kiyim kiyadi ular. Ularda ham kiyimi bo'ladi. Hayotda qilib o'tgan ishlariga yarasha kiyim kiyadi ular ham. Xuddi musulmon kishi u kunda kiyim kiygandek. Alloh subhanahu va taolo mana shu moydan bo'lgan kiyimni kiyib, olovda ichida qolishligidan Alloh taolo hammamizga panoh bergan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.